AA Nadia Dvala takdim etdi. Omadsiz tadbirkorlar. Hayotda biron nimaga erishsang, nimanidir yo'qotasan degan naql bor. Uch nafar do'stlarim bilan ham shunga o'xshash hodisa sodir bo'ldi. Bu Raju. Hayotda yaxshigina omadi chopgan. Puli ham yetarli darajada. Lekin u kasal onasini yo'qotdi. Tanidingizmi? Bu Shiyam. Yaxshigina boylikka ega bo'ldi. Lekin avtohalokat tufayli sevgilisi Anuradhani yo'qotdi. Uzmedia.tv taqdim etadi. Bu odamni esa unutib bo'larkanmi? Bu Prao Gampant Rao Apte. U ham ozmuncha pulga ega bo'lmadi. Umuman olganda Tkotidan boshqa uni yo'qotadigan narsasi yo'q edi. Lekin u shundan ham judo bo'ldi. Производство компании Base Industries Group. В главных ролях Акшай Кумар, Сунил Шетти, Парэш Равал, Бипаша Басу, Рини, Джонни Левер, Шарат Саксена, Манодж Джоши, Мелинд Гунаджи и другие. Специально приглашенные Дия Мирза. Композитор Химеш Решамья. Эй, братец Бабу. Эй, ты кто пошел? Сколько у него денег? Да оставьте деньги, он же уже чеком бросается. Чеком. Ты не беспокойся о чеке, ладно? Если бы деньги были в банке, все же деньги в доме. Продюсер Фироз Анадиадвала. Сценарий Малифова режиссер Нирадж Вора. О, Мабуда Лакшми, менге рахмин келсен. Мархаматингни дарих тутма. Pullarım, rupilerim, köpeysen. Sizge nima bo'ldi, babu? Nega shamlarni kartoshka ustida yoqyapsiz? Nima?
Axir endi boymiz-ku? Nima, boy bo'lsak pullarni havoga sochishimiz kerakmi? Axir qulay sharoitda yashash kerak-ku. Oyoq kiyimingni yek. Uy ichida oyoq kiyimida yurma deb necha marta aytganman senga? Hali ham qashoqlardek fikrlashingiz qolmabdi-da. Bunaqada qashoqligingizcha qolib ketasiz. Nima? Boy odamlar shundoq oyoq kiyimlari bilan uxlashadi. Bo'g'a, bo'g'a, biroz moslashing. Mevalarni sanchqida yeying. Mevalarni qanday qilib sanchqida yeyish mumkin, ha? Tushunmadim. Buni qarangga. Kelganimga 15 daqiqa bo'ldi. Siz esa hali ham bitta kiyimdasiz. Boylar har 15 daqiqada kiyim almashtirishadi. Har yarim soatda esa uylarini, bir soatda bizneslarini, bir yo'la xotinlarini ham almashtirishadi. Boylar mana shunday yashashadi. Ahmoq, meni xotinim yo'q-ku, esingni yedingmi? Nima, qo'shimni xotinini almashtiramanmi? Xotinim bo'lsa, sizni bosing. Kech bo'lmasa mana shu telefonni almashtirsangiz bo'lardi. Shuncha pulingiz bor-ku, hali ham eski telefon tutasiz. Telefonga tegma, uni joyiga qo'yib qo'y. Qo'ydim. Pulim ko'payib seni almashtirmadim-ku. Nima? Seni hatto mana shu telefonchalik foydan tegmaydi. Ismimni o'zgartirsam o'zgartiraman, lekin uni o'zgartirmayman. Hamma ishlarini telefonda hal qilsam. Mana bu uylar, mashinalar, ignimdagi kiyim, hamma-hammasi mana shu telefon tufayli. Bu oddiy telefon emas. Taqdir qo'ng'irog'i bu. Taqdir qo'ng'irog'i. Alo? Kim qo'ng'iroq qilyapti? Kabir. Nima? Kabir qo'ng'iroq qilyapti. Unga babu o'ldi deb aytsiga, bugun ertalab o'ldi deb. Mana o'ldi deb. U baribir ishonmaydi. Kabir, og'ayna, ishlaring qalay? Shoshma, shoshma. Hazlashyapsanmi? Baliqlar suvda cho'kib bo'lishdi. Yarmi suvsizlikdan o'ldimi? Aqldan ozishi mumkin. Voy, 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 voy. Bu birodan tuxotisiz qoladigan bo'ldi. Hoy, nima qilganingiz bu? To'xtang, to'xtang. Tuxoti bilan meni qo'rqitmoqchimisan, ha? Ey xudo, bularni uyimdan yo'qot. Bu ikki tambal tezroq uyimdan ketsin. Ey Sarasvati ma'budi, uyimga pullar suvdek oqib kelsin. Ey Sarasvati ma'budi, ey Sarasvati ma'budi, uyga pullar suvday oqib kelsin. Suvday oqib kelsin pullar. Yo tavba. Bu odamni nima qilish mumkin? Oldida shunday hovuz turganda u chelakda suv olib cho'milyapti. Yana chelakka arqon ham bog'lab olganiga o'ylaymi? Qo'shnilar nima deydi? Hovuzni quduq deb o'ylayaptimi? Qo'ysang-chi. U shunchaki sodda. O'zim tushuntiraman. Bobog'a, nima qilyapsiz? Sen 5 yildan beri qilmagan ishni yuviniyapman. Qo'ysangiz-chi, yuvinish shunaqa bo'ladimi? Qanaqa bo'lar ekan? Bobog'a, hovuzdan chelakka arqon boylab suv olishga hojat yo'q. Shunchaki chelakni hovuzga tiqib suv olib ustingizdan quyasiz. Xavotir olma, unga o'zim tushuntiryapman. Yo, xudoyim, bir-biridan o'tadi-ya. Chelakni keragi yo'q, shunchaki kalla tashlang. Kalla tashlang. Qanaqasiga kalla tashlaymiz? Voy, mana bunday. Ha? Gapir. Yana qanaqa Devi Prasad, kim o'zi u? Lakshmi brokerlar fondidan dedingizmi? Ha? 21 kunda 2 karra foyda? Ha, juda qiziqtirib qo'ydingiz. Juda, juda qiziq. Ha, bu menman, Devi Prasad. Manzilingizni bering, ofisingizni manzilini. Ofismi? Jay Under ko'chasi 27. Ko'chadagi baland bino qarshisida 4-chi avtobusni so'nggi bekatda ko'rishguncha. Mashina buzilgan-ku. 4-chi avtobus. Chipta oling, chipta oling, chipta. Kelasi bekatda tushaman. Oxirgi bekatda. 1000 rupiylikmi? Qaytimi uchun butun oyligimni bersam yetmaydi. Mayda pulingiz yo'qmi? Mayda pul bering. Bo'la qoling, tezroq keyingi bekatga tushaman. Unda bu ayol va qizi uchun chipta puli olib qoling. Bu meni qizim emas. Unda anavi eri uchun ham oling. Bu meni erim emas. Tushunarli, unga va menga chipta pulini olib qoling. Ayni butun avtobusdagi odamlarga chipta sotib olsangiz ham qaytimini bera olmayman. Mana, meni pulimdan unga ham olib qoling, faqat tezroq chiptamni bering. Mana, rahmat, oling. Mana oling. Lekin bering tezroq. Shoshmang. Xonim, rahmat. Bola qoling, chipta. Meni pulimni bermaysizmi? Hozir, mana. Shoshmang, xonim. Xonim, shoshmang, shoshmang. Gapimga quloq soling, iltimos. Xonim. To'xtang, to'xtang, Madhuri xonim. Meni ismim Madhuri emas. Unda nima? Sizga nima? Shunchaki ismingizni so'radim. Sizdan hech nima kerak emas. Men uchun chipta sotib oldingiz. Shuning uchun men sizga minnatdorchilik bildiraman. Shunchaki bekatga tushishim kerak edi, shoshilayotgandim, shunga sotib oldim. Quloq soling, gapimga quloq soling. Bir daqiqa, bir daqiqa. Pulingizni qaytaraman. To'xtang. Bunga hojat yo'q. Iltimos, bu yerga keling. O'tiraman sizdan, iltimos. Ey, ey, bu qancha turadi? 1 rupiy. Xonimga bitta. Men buni yeyman. Xonim, bu yegulik bu yerda juda mashhur. Hech bo'lmasa mazasini tatib ko'ring. Yeyman dedim. Bittasini ber. Ey, nega anqayapsan, bo'la qolsang-chi. Marhamat, sohib. Marhamat, xonim. Issiqqina.
Marhamat, sizga ham issiq jihori. Mana, 1000 rubidan olib qol. Sohib, menda bunga qaytim yo'q. Qanaqasiga axir savdo qilyapsan-ku? Ana ulardan so'ra. Sohib, axir ertalab bo'lsa, ulardan hatto 50 rubi ham chiqmaydi. Biror yerdan top bo'lmasa. Mana, oling, qaytim sizda qolsin. Quloq soling. Hey, to'xtang. Bu yerga ber. Ninimi xonim, endi sizga 30 rubi qarz bo'ldim. Meni ismim Ninimi emas. Iltimos, meni tinch qo'ying. Qanaqasiga tinch qo'yaman? Sizga qancha pul qarz bo'ldim axir? Keling, bunday qilamiz. Ana bu yerda muzqaymoqchi bor. Undan pulimni maydalab olib, qarzimni to'layman. Iltimos, yo'q demang. Og'ayni, bizga ikkita muzqaymoq ber. Marhamat, janob. Ola qoling. Aha, mazali muzqaymoq. Mana ol. Qaytimim yo'q. Bu yoqqa ber. Sizga yoqadi deb umid qilaman. Bo'ldi, rahmat. Rahmat. Marhamat, xonim. Xonim. Yura qoling, qancha bo'ldi? 60 rubi. Mana oling. Menda bunga mayda yo'q. Maydaroq pulingiz yo'qmi? Bu qanaqasi bo'ldi, ha? Senda ham qaytim yo'qmi? Nima bu yer, qashoqlar xiyobonimi? Kimdan so'ramang, mayda topilmaydi. Nima qilyapsiz? 60 rubi qo'shildimi? Yaxshi, endi sizdan 120 rubi qarz bo'ldim. Unda ana bu yerga boraylik, juda mazali shirinlik pishiramiz. Menga pulingiz kerak emas, meni tinch qo'ying, iltimos. Pulingizni qaytaraman dedim-ku, xonim. Yaqinlar. Ular binoni qurishyaptimi yoki buzishyaptimi? Bu ishni tezroq bajar. Yaxshi. Salom, xush kelibsiz. Xayrli kun, xonim. Xo'sh, xizmat. Dobro utro, madam. Chimu obezana? Da, ya. Men Devi Prasad. Devi Prasad. Uni shaxsan taniyman, uni yoshi. Yo'q, siz meni noto'g'ri tushundingiz. Meni Devi Prasad yubordi. Yaxshi, marhamat, o'tiring. Rahmat, xonim. Siz rostdan ham pullarni ikki barobar ochirasizmi? Ha. 21 kunda. Nima, shubhangiz bormi? Yo'q, haliga. Devi Prasadni o'zi aytmadimi sizga? Ayt albatta, lekin ofisingiz qandaydir bitmagan bino ichida. Aslida hashamatli yerda, masalan, Marin Drive-mi yoki Chao Patimi binolarida bo'lishi kerak. Eslatganingiz yaxshi bo'ldi. Janob Vidni, bu qanaqasi? Sizga jahon bozoridan 100 million rupiyadan ortiq pul topib berdim. Biz turgan bino esa hali ham qurib bitkazilmadi. Kelasi hafta ichki ishlar vaziri kelish kerak. Uni qayerda kutib olaman? Bajaramiz emas, bajarishingiz shart. Shunday bo'lsin. Aytingchi, meni pulimni ham ko'paytira olasizmi? Xo'sh. Kechirasiz, janob. Bizning dasturimiz faqat tanlanganlar uchun. Lekin men ham tanlanganlardanman. Tanlanganlar bilan yashayman, ular bilan birga ovqatlanaman. Hatto bu yerga kelgan avtobusim alohida avtobuslardan edi. Nega kulasiz? Mayli unda. Sizga imkon beraman. Rostmi? Lekin kompaniyamizning qoidasi bunday. Biz 100 milliondan ortiq, 10 milliondan kam rupiya qabul qilmaymiz. 10 million? Buncha pulni qayerdan olaman? Tushunmadim. Yo'q, men qanday olib kelaman demoqchi edim. 10 million katta pul. Uydan qanday ko'tarib kelaman? Uyingizdan pul olib kelib ovora bo'lishingizning hojati yo'q. Manzilingizni yozib bersangiz, o'zim olib kelaman. Yo'q. Siz faqat mana bunga imzo chekib ariza yozsangiz bo'ldi. Men uyingizga borib, turmush darajangizni, sharoitingizni ko'raman. Haligi 10 milliondan kam pul olmaysizmi? Afsuski, yo'q. Eng kami 10 million. Ha. Yaxshi qoida ekan. Janob Ramesh, ha, bu men. Iltimos, go'chakni Bamraviga bering. Bamravi, og'ayni bir yordaming kerak. Menga qasr topib ber. Hovlisida golf maydoni va ot chopari ham bo'lsin. Qasr dedimi? Yana katta hovuzi ham. Bulardan tashqari stadion va xususiy kinoteatr bo'lishi kerak. Film tomosha qilish uchun. Yanami? Xariga. Yana yolg'onchi. Nima desam, bo'pti, qolganiga keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti. Xayr. Raju, azizim, nima lotereyada yutib oldingmi? Xazina topdingmi? Yo'q, og'a. Lotereya qashoqlar uchun. Men haqiqiy biznes bilan shug'ullanaman. Ko'rasiz. Xo'sh, qanaqa biznes ekan? Qana gaplar? Tushuntiraman. Hamma boylar, Berlamani, Devi Prasadlar qanday boyib ketishdi? Sigaretini bilib oldim. Sigaret dedingmi? Sigaret chekishgani uchunmi? Sigaret degani bu sir degan bab og'a, sir dedim. Qanaqa sir? Boylar o'z pullarini fond bozoriga tikishadi. 21 kundan keyin esa pullari ikki barobar ortadi. Nima?
Yana 21 kun o'tsa, pul 4 barobar bo'ladi. Shu tariqa vaqt o'tgan sari pullar ham oshib boraveradi. Aqldan ozishi mumkin. 16 barobar, 32 barobar. Shunday ekan tez orada 50 millionga ega bo'lamiz. Ko'rasiz. Yo'q, shoshmang. Bu yolg'onchiga ishonmang. 50 million u yoqda tursin, bir chaqasi qoldi. Yo'q, o'zi ertalabdan o'ng ko'zim uchib turganda. Rostdan ham tez orada milliarderga aylansam kerak. Raju, Raju, shoshma. Agar bu rost bo'lganida hamma boyib ketgan bo'lardi. Quyosh ma'budi, boylik ma'budi, vinayaka. Qani og'ayni, gapir. Nimani gapiray? Axir 50 million haqida gap ochding-ku. Hali boyib ulgurmasimdan mendan pul so'ramoqchimisiz? Sal uyat ham kerak-da. Nima? Pul so'rashdan oldin avval beringda. Nima? Hech bo'lmasa 1 million rupiydan pul beringlar. Keyin mana bu arizaga imzo chekasiz. Yo'q, men bermayman. Bir tiyin ham bermayman. Hozir 10 million bersak, 21 kundan keyin 20 million qilib olamiz. Qanaqasiga? Mana, o'zing o'qi, o'qi. O'qi, o'qi. Qani o'qichi? Nima deb yozilibdi? Bu yerda pullar 2 barobar ko'payishi, 10 million qo'ysa 20 million bo'lishi yozilgan. Pullar 2 barobar ko'payar ekanmi? Juda soz. Men Rajuga ishonaman. Imzo chekish kerakmi? Senga 1 million beraman. Bog'a, haliki ol, ol. Sen ham imzo chek, ahmoq. Bu yerga imzoingni qo'y. Bog'a, bola qol, imzo cheksang-chi. Shubhalidir hammasi, shubhali. Eshitdingizmi? Nima bo'ldi? Siz ham eshitdingizmi? Buningiz doim shunday qiladi. Ovoz. Hech kim hech narsa eshitgani yo'q. Televizor ham, radio ham o'chiq. Tezroq bo'l, qo'ysang-chi, bo'la qol. Shubhalidir hammasi, shubhali. Lekin men eshityapman, bobog'a. Bahona qilmay qo'l qo'ysang-chi. Cheksang-chi, imzo cheka qol, bo'l endi tezroq. Bular yaxshi-ku, lekin bizda bor yo'g'i 3 million bor. Qolgan 7 millionni qayerdan olasan? Ha, qayerdan olasan? Davo, siz menga ishonasizmi? Ha? Men esa Xudoga ishonaman. Xo'sh, qolgan 7 millionni bir amallab topaman. Yaxshi. Kelishdikmi? Ha, u juda aqlli yigit. Bobog'a, quloq soling. U hammamizni ko'chada qoldiradi, bekor imzo chekdikdi. Ovozingni o'chirsang-chi, yomon niyat qilma. Baxt ma'budasi. Pullarim 2 barobar bo'ladi, to'g'rimi? Raju! Yana mashina buzilib qoldi. 7 millionni qayerdan olsam ekan? Negadir bugun kaftlarim qichiyapti. Rajiv, og'ayni, bundan xavotir olmasang ham bo'ladi. Seni og'aynim deganman u. Bularingni bemalol ishonib topshirishing mumkin menga. Bemalol. Senga ishonaman og'ayni. Ishonaman. Mana, ola qol. Agar biror muammo tug'ilsa, shu zahotiyo meni izla. Albatta, axir bor pulimizni beryapmiz-ku. Men doim shu yerda bo'laman. Hey! Labbay sohib. Menga cho'yoq. Bo'pti, ko'rishguncha. Bunga qaytimim yo'q, sohib. Mayli, qaytimi senga bo'la qolsin, ola qol. 1000 rupiya? Ha, olaver, olaver. 1000 rupiya choychaqa? Choy uchun boshqa to'layman. Rahmat, sohib. Uni qaray-a. Hamma yoq chang ekan. Ye? Hey, chiqutu. Ha, sohib. Qasrimga birontasini jo'nat. Nega bu yerga konditsioner qo'ymagansizlar, a? Juda issiq. Shunchalik boy ekansan. Nega choyni 5 yulduzli mehmonxonada ichmayapsan? Odat bo'lib qolgan. Qachonlardir men ham qashshoq edim. Bir kechada millionerga aylandim. Bir kechada? Ha. Qanaqasiga? 25 kunda millionlarga. Nima? 25 kunda millioner bo'ldingmi? Qislodagi do'stlaring tunadimi? Yoki soxta pullar ishlab chiqarsanmi? Shu ham ish bo'libdimi? Ey. Ey, narroq bor. Nega bu yerga o'tirib olding? Menda bir reja bor. Boylarni sirini bilib oldim. 25 kunda qo'ygan pullaring 2 barobar bo'ladi. 2 barobar bo'ladi? Ha-da. Men ham pullarimni 2 barobar qilmoqchiman. Bu loyiha senga o'xshagan oddiy odamlar uchun emas. Buning uchun qo'ling uzun bo'lishi kerak, tanishlar kerak. Hey og'ayni. Choyim qani? Biz sen bilan tanishib oldik, to'g'rimi? Hoy, ijarabki choyabki. Seni qanchadan beri taniyman? 7 daqiqa bo'ldi-ku. Iltimos do'stim, menga ham ayt. Mayli, lekin buning uchun kamida 7 million sohib choy. Shakar soldingmi? Bo'pti, bor, yana shakar olib kel, bor. Yana 10 dona shakar. Yana olib kel, bor. Xo'sh.
Buning uchun kamida 7 million kerak. 7 million? Baqir, rejani hamma bilsin, baqiraver. Menda buncha pul yo'q. Mayli, 5 million berish mumkin, undan kamiga iloji yo'q. 5 million unda ilojim yo'q ekan. Quloq sol, to'xta, to'xta. O'tir. Tashvishlanma. Miyamda yana bir reja tug'ildi. Sen 3 million bersang ham bo'ladi. 3 ta. 3 million? Ha. O'g'ayni, bor yo'q 2 millionim bor. Ishlar chatoq. Biroq ilojini tavaqqa. Yaxshi, bo'pti. Haliga pullar qayerda? Juda yaqin joyda. Hammasi naqd. Naqd pulda? Ha, olib kelasan. Hozirni o'zlar olib kelaman. Unda pullarni qasrimga olib kel. Yaxshi, kelishdik. Men pullarni olib kelaman. Bora qol, bora qol, bor, bor, bor. Xo'sh, yana 5 millionni qayerdan olsam ekan, ha? Do'stim, kafolat bormi? Qanaqa kafolat? Axir pullarga kafolat kerak-ku. Sen ishingda qolma. Bor, bor, bor. Yo'q, og'ayni. Bu loyiha sendaqalar uchun emas. Bor, bor. Ko'ring, ketib bildiyapman-ku. Yo'q, bor. Bu yerdan ket. Boshimni qotirma. Sen-chi? Mana bu pullarni olib bolalaringga shirinlik ol. Iltimos, men xato qildim, kechir. Yo'lingda qolma. Unda qilma, unda qilma. Bor, bor, bor. Senga butun ishonaman. Mayli, mayli. Men pullarni olib kelaman, xo'pmi? Yaxshi. Ularni qasringa olib boraman. Bor, bor. Hozir, hozir. Bo'pti. Ko'rishguncha. 5 daqiqada qaytaman. Xo'p. Ey, biz bu yerda tinim bilmay ishlayapmiz. Sen bo'lsa u yoqdan bu yoqqa yurganing yurgan. Men 2 millionni kutyapman. Nima? 2 million o'z oyog'i bilan kelmaydi. Balki kelib qolar. Qanaqasiga 2 million ko'chada yotmaydi-ki, shunchaki seni oldinga kelsa. Juda zo'r hazil bo'ldi. Kulmaysanmi? Nimaga? Kul dedim. Babu, hozir bir odam keladi. Men unga g'oyam haqida gapirdim, uni ishontirdim. Ya xudoyim, yana kimni chuv tushirmoqchisan? Juda ayyorsan-da. Nima bo'ldi, nega yo'talyapsan? Bor, meni ichimligimdan bir ikki qultum ichib ol. Bor, bor. Nega? Spirtli ichimlik yo'talni yo'qotadimi? Bu ichkilikdan otam boru buduni, garajini yo'qotdi. Oqibat o'zi ham bu dunyoni tark etdi. Nega seni yo'taling yo'qolmas ekan? Ha? Mana, u kelyapti. Hech kim ortiqcha gapirmasin. Hech kim, tushunarlimi? Kelishdik. Qanaqasiga gapirmaymiz. Nega hech nima demaymiz? Ha, bu muammo. Nima deyish kerak bo'lsa? Siz yaxshisi u bilan gaplashmang, yo'qsa aqldan ozasiz. Boring, ishingizni qiling, boring. Keldingmi? Xo'sh, og'ayni. Pulni olib keldingmi? Ha, olib keldim. Og'ayni. Bu axir Lavniku, xalq raqqosi. Nima axir? Bu meni bog'bonim. Babu, gullarga yaxshilab suv qo'y. Nima? Men seni bog'boning bo'ldim, mahalla. Ko'rsatib qo'yaman senga. Hozir. U bog'boningizmi? Axir o'sha kun ziyofatda pullarni... Ha, pul sochgandi. Bilaman. Haligi u oyligini olib menga beradi. Men unga ikki barobar qilib qaytaraman, u esa borib pul sochishni yaxshi ko'radi. Ana u yigitam bor edi-ku. Bu haydovchim. Hey, haydovchi! Axir senga mashina yukxonasidan pullarni olib, uyga olib kir demadimi? Hey, jim bo'l! U sizga jim bo'l dedi-ku. U menga xuddi otamdek. 5 yoshimdan meni boqib olgan. O'shandan beri haydovchim. Tushunyapsanmi? 5 yoshingizdan? Lekin ko'rinishdan tengdoshga o'xshaysizlar-ku. Plastik xirurgiya haqida eshitganmisan? Men uni yuzini operatsiya qilish uchun 40 million rupiy berdim. Yana sportzalga ham yozib qo'yganman. Ko'rinishdan 60 yoshga o'xshamaydimi hech? Yo'q. Tavba, puling bo'lsa ko'p narsa qilsa bo'ladi. Pulni olib keldingmi? Ha, mana. Balki ichkarida sanab ko'rarmiz. Bunga hojat yo'q. Biz mayda pullarni sanab o'tirmaymiz. Balki bir stakan suv icharmiz-a? Biz uyda oddiy suv ichmaymiz, faqat pivo ichamiz. Suv emas, pivo ich degan shiorimiz bor. Shoshmang. Rostdan ham ikki barobar qilib qaytarib olamanmi? Ha, ikki barobar. Mana ola qoling. 25 kundan keyin kelaman. Ha, yaxshi. Bo'pti. Bo'pti. Mayli, akasi, ko'rishguncha. Bora ber, bor, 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 bor. Bo'pti. Tirancha. Meni bog'bon dedingmi? Senga bog'bon bo'ldim. Babu sohib, axir 20 million rupiyaga ega bo'lamiz. Haydovchimish. Ko'ziga qora ko'zoynak taqib olgani yetmagandek, meni haydovchi dedimmi? Oy, oy, boshim. Babu sohib, hozir mendan ko'rasan. Yo'qacha. Esini yamsa, dedilar, ahmoq. Qo'y, bir bor deyapman. Senga ko'rsatib qo'yaman, shoshma. Nima qilyapsan? Bu brokerlar fondi menga yana qanday savollar berarkin, ha? Hindiston poytaxti Dehli shahri. Ha, Dehli Raju, shahri. Raju, sen bu yigitlarni Lakshi fonddagi brokerlar degandingku. 10 milliondan kam pul qo'yib bo'lmaydi deganingni tushunmayapman. Juda yaxshi-da. Bizdan 3 million olding. Ana bu yigitlardan 2 million. 5 million pul bo'lish kerak edi. 5 million pul bo'lish kerak edi. Qolgan 5 millionchi? Nima, pullarini 2 barobar ko'paytirdingmi? Barakalla. Qolganini qayerdan olding? Kimdan olgan bo'lsam ham 2 barobar qilib qaytaraman.
Ana u keldi. U shu yerda. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Bu Anuradxa xonim bo'ladilar. Anuradxa? Sizni ham ismingiz Anuradxami? Tushunmadim. Sizni ham ismingiz Anuradxami? Yo'q, unday emas. Yo'q, buni ismi Shiyam. Meni ismim Bubrao. Bubrao Ganpat Rao Apke. Qani, yura qoling. Ichkarida gaplashaylik. Bu yer issiq, ketdik. Shiyam, chiroyli ism ekan. Anuradxa. Ajoyib qahva. Rahmat. Uyingiz ham chiroyli ekan. Rahmat. Mana so'ragan hujjatlaringiz. Qoyil janob Shiyam. Mutaxassisligingiz sotuvchilikmi? Ha. Janob Raju. Bu qanday kasb bo'ldi? NITB. Nonoq ikkinchi talabalar bo'limi. Juda zo'r. Aslida olganda bu nodavlat iqtidorli talabalar bo'limining qisqartmasi. NITB. Lekin men bunaqa bo'lim borligini hech eshitmagan ekanman. Eshitmaysiz ham, chunki bu juda murakkab bo'lim. Ko'plab talabalar u yerda o'qishni orzu qiladi. Axir o'zingiz tushungandirsiz, men o'sha talabalar qatorida edim. Hayotda omadliman. Juda g'alati. Shunday. Mana meni mutaxassisligim. Buma. Ha. Bu allaqanday Marathi maktabi attestati-ku? Ha. U yerda necha yil o'qigansiz? Tushlikgacha. Nima? Ha, ertalab otam maktabga meni yuborishgan. Tushlikda esa qo'limga shu attestatni berib uyga jo'natishgan. Gaplarim rost. Anuradxa xonim, savol bersam maylimi? Kompaniyangiz nima ish bilan shug'ullanadi-ki, pullarni 21 kunda 2 barobar qilib qaytarasiz? Ey, juda mantiqli savol. Qo'ysangiz-chi. Bilasizmi, bizning kompaniyamiz pullarni xorijiy kompaniyalarga tikadi. Ular esa pullarni 7 kunda 2 barobar ko'paytirib beradi. Oho, tushundim. Raju, biz ham pullarni o'sha kompaniyaga tikaylik. Iltimos, bir pas jim turing. Endi ko'nglingiz joyiga tushdimi? Ha, albatta. Endi uchovingizni ham pullaringiz ko'payadi. Qo'l tashlang demadim. Pullaringizni bering. Ha, ha, uzr. Mana kvitantsiya. Bu yerda 5 million, unisida ham 5 million, hammasi bo'lib 10 million. Juda so'z. Tabriklayman. Bir necha kundan keyin sizlar milliarderlarga aylanasizlar. Men bor yo'g'i oila qurishni istayman. Tavba, mayli u oila quraversin, pullarni esa men olaman. Yaxshi. 21 kundan so'ng. Raju, pullarni 2 barobar qilib beradigan kompaniya ofisi qayerda joylashgan? Mana shu binoda. Kelinglar, ofis qayerda yo'qoldi? Pullarimiz qani? Axir bu vayrona qayerga yo'qotdingiz? Ofis qayerga yo'qoldi? Yo'ldan qoching, qochinglar. Bu yerda fond birja ofisi bor edi, to'g'rimi? U qayerga g'oyib bo'ldi? Men ham ularni qidiryapman. Men ham ularga pul olib kelgandim. Bu yerda ofis bor edi, xuddi shunday. Ana bu ham shu ofisda edi, o'sha qiz qani? Gapir, meni boshlig'im pullarini 2 barobar qilish uchun yuborganda. Ular bizga pullarni 2 barobar oshiramiz deb uchrashishni taklif qilishgan edi. Nima? Demak, bularni hammasi yolg'on ekanda. Men qoravayron bo'ldi. Aytgandim, unga pul berish kerak emas edi. Axir aytgandim sizga, o'sha qiz ko'zimga juda shubhali ko'ringandi. U bizni qoravayron qildi. Bu bo'lishini men qayerdan bilibman? Bunday bo'lishini qayerdan bilibman? Endi nima qilaman? Meni go'zal Anuradxonning qo'lidan shunday ish kelsa, ya. Chinavashingni. O'sha Anuradxon g'irt firibgar ekan. Nega bilaveryapsiz? Firibgarning ko'p zarar ko'rmayapman. Bunday qilib tashlasak ham kam. Bizni qoravayron qilding. Yaramas qoravayron qilding. Qani mendan ko'rasan? Hammasiga seni Ikki hissali kartoshkali pirajka olsangiz bittasi tushadi. Ikki hissa? Hissalarni 2 barobar oshirasanmi? Men hozir seni... Aqldan ozdingizmi? Hozir senga 2 hissani ko'rsatib qo'yaman. Bu nima qilganingiz? Mana senga 2 hissa. Nima qilyapsiz? Mana 2 hissa degan firibgar. Anuradxa seni singling emas mabodo. Qani ayt o'sha singling qani? Akasi emas axir. Bu Anuradxani akasi emasmi? Unda Anuradxani o'zi ko'p. Ablah yaramas. O'ldiraman seni hozir. Bu erkak ishku. O'ldiraman. O'zingizni bosing. Bo'ldi. Ay! Bu nima qilganing? Tavba. Baba soxib. Baba soxib. O'zingizga keling. Pullarim. Tinchlaning, o'zingizni bosing. Hammasi o'tib ketdi.
Axir hech bo'lmasa uyimiz bor-ku. 5 millionlik uy. Ha, shu haqda o'ylang. Tinchlaning. Xo'pmi? Ya xudoyim. Ha. To'g'ri. 5 millionlik uyimiz bor-ku axir. Ha, to'g'ri. Tarjo, sen g'irt ahmoqsan. Uyning hujjatlarini menga berib qo'y. Senga qolsa uni ham sotib yuborasan. Ha, oling. Unga ishonib bo'lmaydi. Qolib qoldingmi? Hey, nega gapirmayapsan? Gapirmayapti-yu. Uyimizni nima qilding? Ha? Nima qilding deyapman? Gapir. Uyimiz bor edi, endi yo'q. Demak, uyimizni ham sotib yuboribsan-da. Yaramas. Agar uyimizni sotmasam qolgan 5 millionni qayerdan topgan bo'lardim? Uyni sotib oldim-da. O'g'i bo'ldiraman. Babog'a. Qo'y babog'a. Qo'y raju. Pullarim, meni kutib ol, pullarim, pullarim. Bu kim bo'ldi? Bugun meni hamma millioner deb chaqiradi. 2 million pulim bor edi, 2 barobar bo'ldi. Yo xudoyim, mana bu magularni yerga urib buni nishonlash kerak. Xo'sh, birinchisi. Voy, mana ikkinchisi. Qassoqlik kunlar alvida. Voy, to'xta, qayerga ketyapsan? Nima, bu yerga qorovul bo'lib ishlagani keldingmi? Qo'y xizmatchi, xo'jayinini chaqir. Xizmatchi deganing nimasi? Bu yerda men xo'jayimman. Ey xudoyim, bu yerda oddiy odamlarning o'zi yo'q. Haydovchi, bog'bon, oshpaz, xizmatchi hammasi xo'jayin. Raju, sen ham pullaringni ko'paytirib berdimi? Men ham pullarimni uni olishim kerak. Raju! Raju, men keldim. Men bu yerdaman. Senga otang uyimi yotib olasan. Raju og'a qani? Raju og'a! Raju og'ayning xonavayron bo'ldi. Nima? Ha, 21 kun avval bu uyni menga sotdi. Kecha jo'nab ketdi. Nima pullarim qadar bo'lolmayman. O'lib qolaman. Bu yerda o'lma, bor, ko'chada o'l. Voy xizmatkor, menga Raju qayerdaligini ayt. Agar aytmasang, shunda xohiyo o'ldiraman. Qo'lingni ol. Qo'lingni ol. Menga yo'qsa o'ldiraman. Gapir dedim. Qo'lingni olmasang qanday aytaman? Xo'sh. Meni o'ldirmoqchi bo'ldingmi? Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Meni yaxshi bilmas ekansan. Meni kimligimni bilasan bo'lsa. Mana bu qurollarni sendaqa kalamushlarni o'ldirish uchun olganman. Ulardan birini olib seni otib tashlashim mumkin. Yaramas. Endi qo'limdan omon chiqmaysan. Ha, bilib qo'y. Hozir seni mana bu qurollarda otib o'ldiraman. Qo'lingni bunday qilma. Kim sigaretni bunaqa ushlaydi? Bu Browning o'z uslubi. Olaver. Xo'sh. Qo'yilma qam. Ajoyib. Yaxshi, endi spektaklingizda rol ijro etishim mumkin. Ha, yaxshi. Endi egningdagi mana bu kiyimlarni yech. Nega yecharkanman? Gap shundaki, sen bu spektaklda bosh qahramonning otasini ijro etasan. Men roziman. Lekin u o'lgan bo'ladi. Sahnada esa faqat seni surating osiq turadi. Suratingga gulchambar osib qo'yiladi. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Shu chelak bilan boshingga urayman. Men qasrda yashaganman. Qani o'sha kunlarim, o'sha pullarim. Sham. Raju. Ha, uni qaraya. Hoy, Shagel. Shagel emasman, janob. Meni ismim Abdi Bobravo Ganpatrav Abdi. Abdi emasan, Jepti emasan, buni menga farqi yo'q. Bu yerga kiyim osish mumkin emas. Pul ekan, qurisin olaman. Bu joy meniki. Kunduzimi yoki tunda? Yangimi? Yo'q, tutilgan. Lekin hozirgina yuvib tozaladim. Shuning uchun osib qo'ydim. Bu yer meni ayvonim. Meni xonam qarshisida turibdi. Nima? Bu yerlarni seni otang sotib olganmi? Unda seni otangnikimi? Ha, otamdan qolgan. Tixapurda undan qolgan joylar ko'p. U holda kirlaringni o'sha Tixapurda borib qurit. Bu yerda emas. Agar kirlarimni Tixapurga borib quritadigan bo'lsam, bu yerda yashab nima qilaman? Hey. Hozir seni yorib tashlayman. Nima, senga havo sharimanmi? Yorib tashlaysan? Unday bo'lsa seni hozir pastga uloqtiraman. U holda zinadan yana yuqoriga chiqib olaman. Bu qiyin emas. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Men ham ko'rsataman. Xo'sh, nima qilasan? O'zing nima qilasan? Yo'q, sen nima qilasan? Kirlarimni quritish uchun shu yerga osaman. Xo'sh, o'zing nima qilasan? Sen meni yaxshi bilmas ekansan. Seni bilganimdan nima foyda? Kimsan o'zi? Unda kimligimni yaxshilab bilib ol. Agar bilib olmasang. Oy, oy, oy. Nima qilyapsan? Qo'yib yuboring meni. Bobog'a, bo'ldi, bas qiling. Meni, meni yaxshi bilmas ekansan. Mahkamroq ushla. Yaramas. To'xtama. Yaxshilab ushlasang-chi, nega qo'yib yubording? Men buni shunday qoldirmayman. Undan ketaylik. Yuring. Ha, yaxshi. Meni qo'yib yuboring. Ichkariga kiraman. Yaramas, to'xta. Bo'ling. Siz nima ichasiz? Bitta choy. Sizgacha? Tampi, janob Rajuni ko'rmadingmi? Yana qanaqa Raju? Ana u senga 1000 rupiya choy chaqib bergan yigitchi. O'sha. Kim beradi? Axir o'sha kuni senga choy chaqib berdi-ku. U firibgar-ku. Choy ichishdan oldin 1000 rupiya choy chaqib berdi-da, choy ichib bo'lganidan keyin qaytarib olgandi. Ichgan choydan ham qarz bo'lib qolgan. Men hozir choy olib kelaman. Qani ko'rsatib qo'yaman senga.
150 berishim mumkin. Bittasiga 150 bo'lsa, ikkitasiga 300 mi? Ahmoq. Oyoq kiyim oladigan odam jufti bilan oladi-da. Ikkisiga 150 beraman. Sifatiga qarang. Yaponiyaniki. Unda borib o'sha Yaponiyangda sot. Avval fond birjasidagi qizxona vayron qilganda endi siz ham shilib olarkansiz-da. Mana, oling. Menga qarang, bobog'a. Ishga kirish uchun suhbatga shoshilyapman. Ikkita sifatli oyoq kiyimim bor edi, bittasini ham topolmayapman. Kecha ularni bittasini rajuda ko'rgandim. Ikkinchisi turgan bo'lishi kerak. Eshiyam. Senga non olib keldim. Bobog'a, sizga esa ikki shisha ichimlik olib keldim. Mehribonim o'zimni. Sen bularga pulni qayerdan olding? Agar bilsang, pul qo'lni kira. Avvalroq shuni bilsam. Hozirgina yuvinib toza bo'lib chiqdim. Qani idishlarni ochi. Ol, bu yoqqa. Bir ichaylik. Qani bolalar, men suhbatga borishim kerak. Oyoq kiyimimni ko'rmadingizmi? Xudoyim. Avvalroq aytsang bo'lar ekan, ularni suhbatdan keyin sotardim. Nima? Sen meni oyoq kiyimimni sotding? Boshqa sotadigan narsa qolmagandi-da. Bobog'a, uni qarang. Hozir mendan ko'rasan. Kiyimimni yirtasan, qo'yvar. Endi suhbatga nima kiyib boraman? Kostyum bilan nima kiyaman endi? Gapir, yaramas, gapir. Qo'yvar. Tufligini sotganmishman. Ana, babudan o'rgansang-chi, uni hamma narsasini sotdim, soatini, ko'zoynagini sotdim, bechora bir og'iz gapirdimi? Kechirsa demadi-ku. Soatimni sotdingmi? Hatto endi bildi. Men seni o'zingni sotib yuboraymi? Senga nima yomonlik qilgandim? Bobog'a, nima qilyapsiz? Men seni parchalatmayman. Axir, bo'ldi, bas qiling. Ana senga. Bobog'a, nima qilmana? Bo'ldi, qilinglar. Uni qarang, tushdi. Qo'yib yubor. Bobog'a, uni qo'yib yubormang. Yashasa bo'ladi. Bir bolani boshlaydi. Qiyin paytlar bo'lsa. Yashayveramiz, o'ylamanglar. Voy yaramasay. Seni deb shu ahvolga tushdik. Bobog'a, uni qo'yib yubormang dedim-ku. Avval uni tutish kerak. Hozir seni, men oyoq kiyimimni sotdingmi? Sotimni sotishga qanday jur'at qilding, ha? Seni ko'rgani ko'zim yo'q. Sizlarga non bermayman. Nima? Bobog'a, unday qilmang. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Yaxshilab bor. Yo'limni to'smang, iltimos. Ko'ringizmi, kel yaramas. Yana urdi. To'xta deyapman. Bobog'a, uring uni, uring. Bas qiling, bas qiling. Bobog'a, ursangiz-chi, o'g'illaringizdan boshim otilib ketaverasiz. Bas qiling senga. Uruna. Yo'q, kechalar achu. Hozir men senga ko'rsatib qo'yaman. Seni bo'g'ib o'ldiraman. Seni ko'rgani ko'zim yo'q. Baskilaring. Baskilaring uchun harakat qildim. Garo pulni to'lash kerak ku axir. Qoch tursangiz-chi, bobog'a. Nima qilyapsiz? Shunchaki sizlarga yaxshi bo'lsin degandim. Nima qilyapsiz? Qulog'imni qo'yib yubor. Qo'yib yubor qulog'imni. U qulog'im uzib olmoqchi. Endi o'zingda qo'yvar. Seni o'ldiraman. Menga pichoq bering. Pichog'im qani? Pichoq. Qo'yvar, mani qo'yvar. Nima qilyapsan? Yaxshimisiz? Keling. Bobog'a, qiz kelibdi. Men senga yigit keldi dedim-mi? Hozir hushimdan ketaman. Shundan ketma, ko'zoynak taqqansan, u qarshingda turibdi. Bobog'a, dixotingiz. Yo'q, menimcha u dixoti kiymasa kerak. Shalvarni erkaklar kiyadi-ku. Bobog'a, sizni dixotingiz deyapman. Nima qilyapsiz? Mana buni o'rab oling. Raju, tezroq aylantir. Qani, bo'la qol. Bo'lab qo'y, tezroq. Unchalik siqib yuborma. Yuraymay qolmasin. Mana, deyarli tayyor. Ehtiyot bo'lib, qo'l qolib ketdi. Ishlar qalay? Siz bu yerdasiz? Ha, men bu yerga pul uchun keldim. Qanaqa pullari bizdan qarzing borligi esingga tushdimi? Yo'q, men sizlardan ijara haqqini olgani keldim. Unda pullarni Raju bersin. Siz bu uyni munnaymisiz? Ha, aslida bu uyni otam boshqaradi. Hozir biroz betob. Shuning uchun o'zim keldim. Yaxshi qilibsiz. 75 rupiy bering. Ha, hozir. Mana oling, 1000 rupiy. Nima? 1000 rupiyni qayerdan olding? Sen oyoq kiyimimni sotding. Uni menga ber. Bu pullar ijara haqqi. Sotding. Yana ko'zoynagimni ham. Qo'y borsangiz-chi. Mana oling. Menda qaytim yo'q. Tashqariga chiqib qahva ichaylik, maydalab berishadi. Hojati yo'q. Quloq soling. Hey. Rekhaji, Minaji, Simaji, ismingiz nima bo'lsa, quloq soling, to'tang. Ablah, kostyumimni ham sotganga o'xshaydi. Soatimni, ko'zoynagimni sotibdi. Uruni. Shunday qoldirmayman. Uruni yaramasa, bizni bu balodan qutqar. Uruni. Shoshma, to'xtasang-chi. Sariq kiyimli qiz, Rajuga quloq soling. Keling, biron joyda qahva ichaylik. O'sha yerda pulni maydalab beraman. Raju! Opajon, iltimos, qo'lingizdagini berib turing. Voy, bu nima qilganingiz? Kallasiga o'xshayapsiz. Mana. Kostyumimni ham sotdingmi? Ahmoq, kostyumingni sotmaganimda u bilan hatto hovuzga ham kirgan bo'larding. O'g'ri, yaramas.
o'zing urasan. Bola qol, urib boshini yorsang-chi uni. Bobo og'a, uni qarang. Bu arkasimni olib kel. Yo'q, urib boshini yoraman, yaramas. Ey, shiyam, esing yig', hozir jahling chiqib turibdi. Unday qilma, unday qilma deyapman. To'xta. Urib boshini yorsang-chi uni. Mana senga. Voy boshim. Voy, voy boshim. Ana ko'rdingizmi? Sizni urdi. U. Yo'q, u. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Nima? 4000? Senga shu kostyumni olib kelganimda uning uchun 1000 rupiya berganding. Endi 4000 ga sotmoqchimisan? 3 barobar qimmatga-ku. Axir uning uchun xarajat qildim. Qanaqasiga xarajat qilasan? Uni tugmasi yo'q edi. Tugma tikdim, bir oz kredi, yuvib tozalatdim. Xuddi yangidek bo'ldi. 4000 bersang olib ketaverasan. Mana ol, chiroyli kostyum. Yashillikka buyursan. Olib keldingmi? O'tkir ekan. Beshta. 5000? Qani bu yoqqa kelchi? Ke, yaqinroqga. Senga tufli berdim, 42 o'lchamli. Sen unga 150 rupiya berding. Ana u kichkinagina xalta berdi. Sen esa unga 5000 to'ladingmi? Bu qanday haqsizlik bo'ldi? U oddiy xalta emas-da. Ichida nima bor? Kokain. Bu qoradori biznesi. Giyohfurush u. Nima, kakaoga biror narsa qo'shib keyin sotasizlarmi? Bu shunaqa. Qoradori. Kokain, gerein. Tushundim. Qoradori de. Sen juda sho'x yigit ekansan. Endi buni menga ber. Kasiyonga. Yo'q, 4000 berganda olib ketaver. Birovga aytib yurma. Bo'pti. Yaxshi. Borib politsiyaga xabar qilaman. Keyin ko'rasan. Hoy ahmoq. Buni menga sotgan odamni o'zi politsiyachi-ku. Unda harbiylarga aytaman. Harbiylar ham shu ahvol. Yo. Ko'zingga qarab yursang-chi. Panipuring muncha achiq seni, tilni yondiryapti-ku. Kechirasiz. Ana undan yana ikkita ber. Ey, menga ikkita panipuri ber. Panipuri ber dedim. Ustaylar! Ustaylar firibgarni! To'xta firibgar! Meni pullarim qani? Pullarim qani? To'xta! To'xta firibgar! Bu yerda! Menga e'tibor bermang. Sizga bir iltimos. Mana bu pullarni olib, endi kiradigan yigitlarni ichimlik bilan mehmon qiling, iltimos. Yeah.
Nega tushunmayapsizlar? U raqs klubida raqqosa bo'lib ishlar ekan. O'sha yerda raqsga tushadi. Men xato u bilan raqsga tushdim. Kuni kecha aytyapman-ku. Degani, u tarbiyali qiz raqqosa bo'lishi mumkin emas. Yana bahta. Menga ishonmayapsanmi? Yur men bilan. Borsang ko'rasan. Men unaqa joylarga bormayman. U holda babo og'a ko'radilar. Yuring men bilan. Yo xudoyim. Yuringlar. Meni qayerga boshlab borsa albatta biror ko'ngilsizlik sodir bo'ladi. Men u yerga kirmayman. O'zing kir. Agar ichkarida bo'lsa, quloqdan tortib bu yerga olib chiq. Raju. Quloqdan tortish shart emas. U nozik xilqat bo'lsa, raju o'zingizni ichkariga. U bizni bir tinsiz qoldirdi. Sen bo'lsa uni quloqidan tashlab o'tirsan. Qornim ochib ketdi. Yur, men bilan yur. Hoy, balalar qancha turadi? 20 rupiya janob. Menga uni pochog'ini hisoblamasdan ayt. Sohib, banan pochog'siz sotilmaydi. Yoningda qancha pul bor? 5 rupiya. Yaqqa ber. Ber, ber dedim. Mana ol. Xo'sh, nima gap? Qiz u yerda yo'q. Axir aytdim-ku, u unaqa qizlardan. Bugun bu barni kelib yopib ketishdi. Barcha raqqosa qizlar ishdan haydalgan. Yo tavba. Ey, banandan bering. Bu nimasi, ha? Bitta qo'y. Amakijon, senga nima kerak? Juda qornim och. Menga ham banan bering. Bechora qizaloq, yig'lama. Qorning ochdimi? Banan yeysanmi? Banan yeysan, ha? Shiyam, unga banan ber. Qizchani qorni ochibdi. Axir u yosh bola bo'lsa, nega qizg'anasan? Ma, ola qol. Ol. Bechora. Yana bering, amakki. Menikimi? Mayli, ola qol, ol, ye. Ol, ola qol. Ahoy, ağa baba. Amakki, yana banan bering. Maqsadcha ola qol, osh bo'lsin. Rahmat, amakki. Qayerdan paydo bo'ldi? Ablah itvacha, pullarim qani? Ularni qaytarmasang, hammangizga ko'rsatib qo'yaman. Qo'ying, ko'rsataman. Toshotmang, iltimos. Tegma. Toshotmang, hozir. Qaytar pullarimni. U meni ham pullarimni yo'q qildi. Uni meni hatto bog'boni deb tanishtirgan. Men shunchaki haydovchi mal xolos. Nega meni urasan? U menga ham qarz. Pullarimni bersin. Shoshmang, quloq soling, quloq soling. Quloq soling deyapman. Menda pul yo'q. Men hamma pullarni tikib yubordim. O'sha kompaniya esa haliga qo'yib yuboringlar meni. Kompaniya meni ham aldadi. Pullarimizni olib qochdi. Meni hech qanaqa aybim yo'q. Ular meni ham pullarimni olib qochdi. Menga ham og'ir hozir. Hatto nolga ham pul topolmayapman. Bu ham yetmagandek. Mana bu ikkita tekin tomoqlarni ham o'qiyapman. Siz bo'lsa mendan pul talab qilyapsizlar. Uyalsangiz bo'lardi. Ahvolimni ko'ryapsizlarmi? Ochimdan o'layapman-ku. Rahmingiz kelsin. Hammasini Xudo ko'rib turibdi. Seni ham aldashdimi? Ha. Tiringigacha olib qo'yishdi. Do'stimga tegmanglar. Do'stim, nega shuni boshdan aytmading? Ha? Nega aytmading menga? Ha? Aytmoqchi bo'ldim, quloq solmading. Meni bir yaxshi mehribon xo'jayinim bor. Agar uni oldiga borib boshingga tushganlarni aytsang, u senga yana million qarz berib turishi mumkin. Nima deyapti? Uni oldiga borib qarz so'rab ko'r. Beradi. Tashvishlanma, og'aynimsan. Ruxsat etsanmi? Ha. Biz qutildik. Ruxsatimiz keldi. Endi chapga. Ha. Shoqqa, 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 mana keldik. Kiringlar. Hammangiz kelavering. Kiring, marhamat. Kelinglar. Qadamingizga hasanat. Hozir. Ey, nega bu yer bunchalik qorong'u? Hozir yorishadi. Kelaveringlar, kelinglar. Kelaveringlar. Marhamat, marhamat. Uyalmang. Bu yer uymi yoki qurol fabrikasimi? Salom. Yo'ldan qoch. Duch kelgani gap otaveradi. Nega begona ayolga gap otyapsan? Tegajolik qilma. Lekin men u axir shunchaki xizmatchi-ku, xonim emas. Kechir og'ayni. Setiqchi kelyaptilar. Setiqchi, setiqchi, setiqchi ishlar bo'ladilar. Xayrli kun, setiqchi. Xayrli kun. Og'ayni. Ey, qurolingni ol. Sizlarni chaqirishyapti. Ichkariga kiringlar, marhamat. Setiqchi, ichida saxiylar. Marhamat, kelaveringlar. Uchovingiz ham keling. Uyalmang.
Setiqchi, Setiqchi. Mana ular, o'sha yaramaslar mana ishlasa. Ular meni aldashdi, ammo pullaringizni ular olib qo'yishgan. Ana bularni yozolang. Meni qo'yib yuboring, Setiqchi. U aldayapti. U bizga, agar sizni oldingizga keladigan bo'lsak, pul berishingizni aytdi. Nega yolg'on gapirding? Ularning gaplari yolg'on. Qambadit oldingizga turtuming. Tepkini pullarını sizden işlep yubatlandık mı? Yani sizden uyduramı? Aynı düşündürüp lan yapar, umumen düşünmedik. O tuğmadıdık şekilli. Görmüyorsunuz mu? Ay, ne madde pıtırlar da pıla? Yapıngızını düşünüp olmayabdı. Ne madde yapsız? Hiç bulmasa yazıp verin. Sen! Ben de tatlılığı kılma. Meni taplalamı tutmasan, petaningdan dash otaman, tenin tutmasan, tushuningmi? Xitoycha gapiryaptimi? Biz xitoychani tushunmaymiz axir. 20 chinni qaytar. 20 chinni? Nima chinni sotasanmi? 20 chinni qaytar. U nima deyapti o'zi, tushunmayapman. 20 chinni qaytar deyapman. Nima deyapsan o'zi, hech narsani tushunmayapmiz, tushuntirib bering. O'zingizni bosing, tinchlan. Ali, meni gapimdan tushunmayapsanmi? Qarang. Doim, og'zingni yum. Juda boshimni achitib yubording. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Bo'g'a, nima meni gaplarimni tushunmayapsizlarmi? Kelib-kelib meni gapimga tushunmaydanmi? Yo'q, seni pesalangman men. Tartıp koyamam. Gel bak. Bab bab bulda. Bulda tamam. Bab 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 Filip dab bab bab. Hamal dab bab. Hayt. Ellerimle kapatayım ben yenge. Tepak. Ne makilemiz? Amaksi ondan batar duduğu eken ku. Tam tam ağzım tam. Tam tam. Yoksa benim buldan bir kontrolsan. İki milyon pul rupiyim kanı. Kanı. Ben iki milyon pulumu kaytar. Benim iki milyon pulumla yok kılıçta. Hayır. Ben makarakını yapsam mı? Ben niye? Yok yok yok. Onda doğru yapmadı. Ben hem düşünmek kaldım. Bir deliğe duduklanıp yapayım ben. Duduk. Hadi yapırsam şuraya. Ağzım. Ama kime yapar? Doğru yapar. Oo, ayet yaptı ki... Orkestrda qo'shiq aytgan ekan. Ha, qo'shiq aytgan. Dadam bilan birga orkestrda qo'shiq aytishgan. Buni o'z ko'zlarim bilan ko'rganman. Ha, to'g'risini aytayapman. Ha, qo'shiq ko'ylaganman. La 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 Ablaklar, bu yerdan dap bo'ling, yoqsa sizlarni o'ldiraman. Sizlarga aytaman, ko'zimdan yo'q o'g'allaring. Ha, avval siz, keyin men. Xayr aka. Akajonim o'zimni. Yaxshan, yaramas. Ortingga bir qara. Uni bosh qayerda? Yuqorida, ikkinchi qavatda. Yigitlar, ular uyga olib borib hamma yog'ni tintinglar. Qo'lingizga nima aylansa, hammasini menga olib keling. Shu yerda to'xta. Shu yerda, shu yerda. Nima bo'ldi? Nega mashinani to'xtatding? Nima, shu binoda yashaysan? Yo'q, yo'q, bu yerda yashamayman, ammo u yerda kanalizatsiya bor. Kanalizatsiya? Men hojatga chiqishim kerak. Zahar tanqis qildi. Yaxshi, uyingacha chida. Yo'q, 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 uyga yetib bora olmayman. Iltimos, shu yerda tushay. Tez qaytaman, iltimos. Hozir holatimni tushunsangiz, buyragim ishdan chiqqan axir. Raju, buyraging ishdan chiqqanmi? Nega shu kungacha menga aytmading? Bog'a, esingizdan chiqdimi? Og'ayna, unga ruxsat ber. Yo'qsa mashinangizni hamma yoq rasvo bo'ladi. Uni buyragi ishdan chiqqani, iltimos. Agar qochib ketsa. Qanaqasiga qochib ketaman axir, ikki qadrdonim shu yerda qolyapti-ku, qayerga ham qochardi. Nima bizni garov qilib qoldiryapsanmi? Bor, bora qol. Tezroq borib kel, tezroq, bor, bor, bora qol. Ehtiyot bo'l. Eh, sodda odamlar. Tezroq bo'l, Raju. Yaramas, zahar tanqis qilganida bizni garovga qoldirdi-ya. Buyrak og'risa yomon narsada. 10 marta suv ichsang, 20 marta hojatga qatnaysan. Yarim umring och havoda o'tadi. Ahmoqlik. Bunaqalar bilan qanday yashash mumkin, ha? Siyhoq. Voy. Nega u kelmayapti? Qochib ketmadimi? Balki buyragi xuruj qilgandir, hushidan ketgan bo'lsa-chi. Men borib qaray-chi, bu yerga olib kelaman, xo'p? Agar sen ham qaytmasang-chi. Qanaqasiga qaytmayman, axir bobo ham qolyapti-ku, garov sifatida. Nima?
Men seni sotib olgan buyumingmidim, garovga qoldirasan. Kim tirik odamni garov sifatida qoldiradi? Nima bola aqldan ozganmisizlar? Yo'q, unga ishonmang. U qochib ketadi. Aniq qochadi. Ikkalangiz, u bilan boring. Hozir olib kelaman. Raju! Raju! Qo'y tegma. Yursang-chi. Xudoyim, qanday kunlarga qoldiga? Avval odamda yurak xuruj qilardi, endi buyrakka o'tibdi-da. Og'zingni yom. Jim bo'l. Xuruj degani yomon-da. Voy. Nega ular shu paytgacha qaytishmadi? Yaxshi. Bo'ldi, endi men navbatim, borib qarab kelaman. Jim bo'l. Nima, bizni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Sen shu yerda o'tir. Biz borib qarab kelamiz. Hey, Barzang og'a. Barzang og'ayni. Mashinani kim qulflaydi? Bunaqa ochiq qoldirsangiz qochib ketishim mumkin axir. Yaxshi, qulfladik. Qanaqa gap uqmasi yet ekan, baribir oynani ochiq qoldirdi. Shunaqa ham ahmoq o'g'ri bo'ladimi, tavba. Baboqa, oying. Nima balo kissa urmisizlar? Qo'ling tezroqsiz tushing. Qo'lman, ular mashinaga meni qorovul qilib qoldirishdi. Biror o'g'ri o'g'irlab ketsa-chi. Iltimos, Raju, unga o'zingiz tushuntirsangiz-chi. Mashinani qulflab ketishdi. Qanday qilib ochaman? Bunday ochiladi. Juda oddiy raqoling. Tezroq, bo'ling, bo'ling. Yuring, yuring. Bo'lsangiz-chi. Qayerga ketayotganimizni hech kim bilmasligi kerak. Yoqsa bezorlar ortimizdan quvishadi. Kim ham bilardi, axir hammaga Alkapurga ketyapmiz dedim-ku. Nima? Quloq soling, siz ketavering, men yetib olaman. Qayerga ketyapsan? Voy, qayerga? Men ana bu Rek Priyami ismi nima edi, o'shanga pul berishim kerak. Shuning uchun hozir kelaman. Undan qancha qarz bo'ldik o'zi? 759 rupiy. U juda yaxshi qiz. Qalbi juda toza ekan. Uni pullarini olib qochib ketolmayman-ku. Bu axir gunoh. Keyin o'zimni kechirolmayman. Nima? Uni sevib qolmadingmi, bobodo? Yo'q, yo'q. Bu nima deganingiz? Ha, yo'q deganing bilan endi seni bitta ham gapingga ishonmayman. Men senga bolaligimdan ishonmayman. Ha. Shunaqami? Unda yuring, birga boramiz. Mayli, ketdik. Ketdik. Yura qol. Hech kimi yo'q. Aftidan bu binoda faqat oynalar bor shekilli. Bitta ham eshik ko'rinmayapti. Nima, o'sha qiz oynadan kirib chiqadimi? Bu binoning orqa tarafi, asosiy kirish eshigi old tarafda. Ha, shunaqami? Buncha derazani nima keragi bor ekan? Chiqindini qayerdan tashlashadi? Sekin, babu. Nima bo'ldi? Otangni ko'rdingmi? Papu. Ha, borib u bilan gaplashaylik, papu. Papu. U bu yerda nima qilyapti? Qani, bir ko'raychi. Bu bravo, endi tamom bo'lding. Raju, axir aytgandim-ku, bu yerga kelmaylik deb. Lekin u bu yerda nima qilyapti? Ota, mana oling, joyingiz. Aka, nega bu yerga keldingiz? Bizni shu holga solib, xonavayron qilib ham tinchlanmadingizmi? Otam ishlaydigan shifonada ularni nomidan pul olib, imzolarini soxtalashtirdingiz. Bular ham yetmagandek, taqinchoqlarimni, uyimizni sotdingiz. Sizni deb mana shu ijara kulbada turishga majbur bo'lyapmiz. Quloq soling. Meni singlim demang. Keting bu yerdan. Quloq solsangchi. Otamni yana yuragini qon qilmang. Ular shunda ham og'ir ahvoldalar. Eshikni ochma. Eshikni ochma. Eshikni ochma. Qo'y va yetib. Eshikni ochma. Ular juda xavfli, qonxo'r odamlar. Nima? Kim ular? Ular meni tirik qo'yishmaydi. O'ldirishadi. Ular meni o'ldirishadi. Qo'limda 2 million rubiy bor edi. Bittasi menga bir dastur haqida aytib, 25 kunda pullarni ikki hissa qilib beraman dedi. Men pullarni ko'paytirib, otamni qarzidan qutulaman deb o'ylagandim. Lekin yana olmadim, kulmadi. Ular o'sha 2 million pulni olib, aldab qochib ketishdi. O'sha 3 nafar yaramas ablaqlar meni chuv tushirishdi. Devori endi meni o'ldirishadi. O'ldirib hisoblayver meni. Eshikni och, ablaq. Yo'qsa eshikni buzib kiramiz. Och eshikni. Ichkariga kiringlar. Ochma. Tezroq eshikni och deyapman. Eshikni ochma. Yetib bos. Bu yerdan chiqlaring. Shoshmang. Hali shu yerga berkinganmiding? Berkinmadim. Menga quloq soling. Axir sizlarni akam deganman-ku. Iltimos, menga quloq soling. Uni qo'yib yuboring. Ay! Iltimos, akajon. Gapimni eshiting. Unga tegmang. Singlimga tegmang. Singlimga tegmang, iltimos. Yurib bo'lar. Qo'yib yuboring. Iltimos. Yo'q. Yo'q, qo'yib yubor. Qo'yib yubor dedim, abla.
Qanday dahshat, tavba qildim. Voy, qayerda sizlar? Hey ablaqlar, to'xtatinglar. Mashinani to'xtating. Yetib olsam o'ldiraman. To'xtang. To'xtating. Qo'lingni ber, Raju. Bu yerda ariq bor, ehtiyot bo'ling. Sharmanda. Uyat. Bizni deb bechora qiz tuzoqqa tushdi. Qanday dahshat. Poyiz yeyish uchun biror nima olsak bo'lardi. Otasi ham nogiron ekan. Nima qilib qo'ydik? Ichki ham suv sotib olish kerak. Juda yomon ish bo'ldi. Uyatli ish bo'ldi. Tezroq yuring, poyiz ketib qoladi. Og'zingni yum yaramas. Odammisan, hayvonmisan? Bechora qizni bezorlar o'g'irlab ketishdi. Bu ahmoq bo'lsa, imijimida qochishni o'yladi. Uyalmaysanmi? Men hech qayerga ketmayman. Shu yerda qolaman. Sizlarni kuzatib qo'ymoqchi edim, xolos. Hoy, Raju, Raju. Nima deding? Nima demoqchisan? Bu o'yinni men boshladim. Meni deb qizni olib ketishdi. Sizlarni shu ahvolga soldim. Bularni to'g'rilash kerak bo'lsa, o'zim to'g'rilayman. Sizlar esa poyezga o'tirib bu yerdan ketinglar. Xo'sh, sen nima qilmoqchisan? Hech narsa. Ana u duduqni oldiga boraman. Xo'sh, unga bechora qizni qo'yib yubor. O'rniga meni olding. Axir u g'irt telbaku, seni o'ldirib qo'ysa-chi? Meni o'ldiradimi? Mayli, o'ldiraversin. Istaganini qilsin. Hech bo'lmasa shu yo'l bilan gunohimni yuvaman-ku. Uni oldiga boraman. O'sha qizni qutqarish uchun Setxiga yo'l boraman. Raju, Raju. Hoy Raju. Shu turishing bilan qanday qilib yolvorasan, a? Mana menga qara. Ko'rinishim naq tilanchinikiga o'xshaydi. Sen bilan borishim kerak, shuning uchun kel. Birgalikda yolvoramiz, birgalikda. Tushundingmi, yura qol. Men seni tug'ilganimdan beri tilanchilik qilaman. Avval ota-ona mehriga tilanib o'sdim. Keyin o'qish uchun stipendiya so'radim. Endi esa ish so'rab yuribman. Tilanchilikda meni tajribam bor. Fan doktori desang ham bo'laveradi. Men ham sizlar bilan boraman. Qani, yuringlar. Pullarni men yo'q qildim. Xatoni men qilgan bo'lsam, nega sizlar qiynalar ekansiz? Bas qiling. Buncha xato deb yopishib olding. Agar boy bo'lish uchun xato qilgan bo'lsang, men ham ochofotligim sabab unga qo'shildim. Tushundingmi? Lekin babo. Buncha ko'p gapirding. Ha? Agar yana gapiradigan bo'lsang, adabingni beraman. Babo'g'a, bu odam juda ayyor. Avvaliga o'z xatolariga bizni sherik qilishga intiladi. Keyin uni to'lovini to'lashga kelganda, yolg'iz o'zi bormoqchi bo'ladi. Bu qanaqasi? Ayt, hayot qonuni shunday. Xatoni birga qildikmi, jazoni ham birga olishimiz zarur. Agar Raju kaltagi yedigan bo'lsa, unda shiyam ham kaltagi yeyish kerak. Agar shiyam ham kaltagi yesa, ozginagina babo ham ulush olish kerak. Shunday emasmi? Ozginagina. Ketdik. Qani o'sha yaramasni oldiga ketdik. Undan shafqat so'raymiz. Yuringlar. Uzmedia.tv O'zbekistondagi birinchi raqamli media portal. Ahmoq. Sen ularni qochib ketdi devdingmi? Setxchi. Bu bizning oramizdagi ish. U bechorani qo'yib yuboring. Agar istasangiz garov sifatida meni oling. Lekin uni singlisini qo'yib yuboring. Juda mehribon ekansan. Pullarimni kim qaytaradi? Men qaytaraman. 2 milloningizni men to'layman. Ya, 4 million. Qanaqasiga 4 million? Pullarni olganda nima deganding? Uni 2 barobar qilaman demaganmiding? Demak, 4 million. 3 kunda to'laysan. 3 kun juda kichik muhlat. Bu pulni to'lash uchun hech bo'lmasa 30 yil kerak. Babog'a, tinchlik. Ha, shunaqa 30 yil. Yaxshi. 3 kundan keyin sizga 4 million olib kelaman. Xo'sh, kim bunga kafolat bo'ladi bunga? Qochib ketsang-chi. Sohib, agar qochib ketsak, o'z oyog'imiz bilan oldingizga kelamiz. Qizni qo'yib yuboring, iltimos. Yaxshi. Papa, singlingni olib bu yerdan ketishim mumkin. Ha, olib ket.
Oy, oy, sekirroq, sekirroq. Ana, qulfni och. Bu qulf nima? Menda bu qulfni kaliti yo'q. Ana, soyloq, o'zing och. O'zing so'rading-ku. Oy, nima qilyapti? Yo topa. Tishlab uzdi-ya. Yurlaring. Qanaqa tish pastasidan foydalanasan? Ya xudo, tishlarni qaranglar buni. Mabog'i. Haligi mana bu sandiqni kalitini topolmaymiz. Qulfini ochib ber. Jim bo'ling. O'zing jim bo'l. Agar politsiyaga borsangiz yoki qochishga urinsangiz, qattiq afsuslanasiz. 3 kundan keyin pulni olishga kelaman. Agar pul bo'lmasa, sizlarni o'ldiraman. Gap tamom. Peter. Eshitaman, Nanji sohib. Senga shunday ishonamanki. Hatto rafiqangizga ham bunchalik ishonmaysiz. To'g'ri. Xuddi senga ishonganim singari bir yil avval. Unga ham ishongandingiz, lekin u sotqinlik qildi. Xavotir olmang, Nanji sohib. Men sizga itdek sodiqman. Shuning uchun ham senga daromadimni ko'rsatmoqchiman. Ana qara. Daromadingiz politsiya mahkamasidami? Mahkamada emas. Uni tomida. Yuqoriga chiqib molni va pullarni olib kel. Hoy, Goti. Nanjini yangi odami keldi. Unga mol va pullarni berib yubor. Mana, ol. Mollar. Bu pullar. Ehtiyot bo'l. Bo'ldi. Uyalmaysanmi? Seni deb o'limimni o'z bo'ynimga olib o'tiribman. Pullarni qayerdan olasan? Ana bu duduqqa 4 million qanday to'laysan? Shuncha pulni qayerdan topmoqchisan o'zi? Sizning oldingizda gunohkorman, shundaymi? Oldimda faqat bir yo'l qoldi. Nima, endi shu shalvarimni sotmoqchimisan? Har bir odamni ikkita bo'yragi bo'ladi. Nima? Nima? Lekin inson bitta buyrak bilan ham yashashi mumkin. Nima deyapsan o'zi? Bironta bo'yroq bemorga buyrak sotaman. Katta pul olaman. Keyin bitta ko'zini sotaman. Yana pul bo'ladi. Keyin yana bitta buyrakni. Keyin ikkinchi ko'zni. Shu tariqa butun tanani sotaman. Shu yo'l bilan Tivarini qarzini to'layman. Va ko'rasiz, gunohimni ham yuvaman. Ay, xudoyim, yo xudo. Shu kungacha seni bekorchi deb o'ylab keldim. Sen bo'lsa naq farishtani o'zi ekansan. Qarzi to'lash uchun o'z buyragingni sotasanmi? Buyragingni, ya? Ko'zlaringni sotasanmi? Ko'zlaringni, ey xudoyim. Men o'z buyragimni aytmayapman. Sizlarni buyragingizni nazarda tutdim. Nima deding? Nima deding? Mabog'a. Mabog'a, uni shunday qo'ymang. Qatirlamang. Meni buyragimni, ko'zimni sotmoqchimisan? Mabog'a, og'riyapti. Bu nima qilganing? Seni hurmat qila boshlagandim hozirgina. Hazillashdim. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'zlarim seni ko'rmasa edi. Ey xudoyim, uni o'ldir. Pomidorku, qo'rqmang. Nima? Sen yaramas. Bo'ldi, o'zingizga bosasiz. Meni tanamni sotib pullamoqchimisiz, guroqlang. Lekin seni farishta deb o'tiribman, ha? Tinchlaning. Bo'ldi, seni pomidordek ezg'lab tashlayman. Tura qoling. Bo'ldi, yuring, yuring. Yaramas. Aytayotgan gapini qara. O'ylab gapiryaptimi o'zi? Bo'lmasa qon bosimingiz oshib ketadi. Bo'ldi. Yaramas. Hozir o'zimni ona Hindistondek his qilyapman. Axir u yerda o'z o'g'lini otib tashlaydi-ku. Men ham ona Hindiston kabi rajuni otib tashlasam edi. Kechirasiz, o'tib ketay. Meni jonim qo'lingda. Qo'llarim esa yuringda. U kim bo'ldi? Qip-qizil kiyinib olibdi. Bilmasam. Men seni devdasingman. Baro? Baro emas, Peterman. Seni Nanjini kuzatishni yollagandim. Nima? U seni ayolga aylantirib qo'ydimi? Nega ayollar kiyimini kiyib olding? Bu yerga kelishim xavfli.
Nanjing odamlari har yerda izg'ib yuradi. Agar bu yerga kelganimni bilsa, meni tilka pora qiladi. Nanjingdan shuncha qo'rqar ekansan, unda nega bu yerga kelding? Men Nanjingning xazinasini qayerdaligini bilib oldim. Endi Nanjingga ko'rsatib qo'yadigan vaqt keldi. Uni xazinasiga ega chiqamiz. Xo'sh, mol qayerda? Gapirsang-chi. Politsiya mahkamasi tomi tepasida. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Qog'oz qutilar pullarga to'la edi. Ikkita sumka pul taxminan 30-40 million bo'lsa kerak. Bunga shubham yo'q. Borib pullarni olish kerak. Ha, mana bu zo'r ish bo'ldi. Ertaga tushgacha bir necha milliard rupiyalarga ega bo'lamiz. Keyin esa, keyin mazza qilamiz. Siz Nanjidan ham boyroq odamga aylanasiz, Munna. Hozirdanoq sizga ta'zim qilay. Siz mo'jizani o'zisiz. Nanji emish. Nanjini Nanji qilgan kim edi? Ha? Albatta siz bo'lasiz. Siz. Pullarni 50% meniki, unutmang. Senga 50%, menga 50%. Qolgani esa mana bularga. Juda saxiysiz da janob. Belinchi ragin nigali. Munna va dola yallagla. Belinchi ragin nigali. Soqir. Menimcha mana shu qiz xushtak chaldi. Nima, kayfing oshib qolganmi? Seni shu ko'ylakda ko'rgan hamma xushtak chaladi. Shuning uchun esing borida kiyimingni almashtir. Bo'ldi, ancha ko'nglim xotirjam tortdi. Bog'a, quloq solinglar. Yuring yoqa, yuringlar. Yoq, buyragimni sotishingga yo'l qo'ymayman. Buyragingizni menga keragi yo'q. Hozirimni ham bermayman. Men ham bormayman. O'zingiz ham buyragingiz ham kerak emas. Nima bo'lsa, o'zingizni men bilan. Hech narsamni sotmayman. Bo'la qolinglar, tezroq. Men bir narsani bilib oldim. Eshitsangiz aqldan ozasiz. Qaysi to'lqindan eshitding? Buni radiodan eshitganim yo'q. Qo'shnimiz Munna bor-ku. Tixoti o'g'risi mi? Tixoti o'g'risi emas ekan. Juda aqlli ekan. Buni o'z ko'zlarim bilan ko'rdim, quloqlarim bilan eshitdim. Nimani ko'rding? Nimani eshitding? Ular reja tuzishdi, o'g'rilik rejasini. Gap 40 millionlik o'g'rilik haqida ketyapti. Ular shuncha pulni o'g'irlab bizga qo'shni xonaga olib kelishdi. O'g'ilni borib politsiyaga ayt. Nega bizga aytasan? Menda bitta zo'r reja bor. Qanday rejalarini aytaymiz? Achchi. Ana bu Munna va yigitlari o'g'irlikka ketganida biz hech kimga bildirmay, ularni xonasiga kirib olamiz. Ular mol va pullarni olib kelishganida biz uni o'g'irlab qo'yib bo'lamiz. Ana va tili chuchukka qancha berishimiz kerak? 4 millionmi? Shundaymi? 4 million, ha? Alla qanday 4 million? 1 milliondan 4 millionni olib tashlasak qancha qoladi? 6 million. Yaxshi hisoblar ekansiz, ha? 36 million bizga qoladi. Keyin uni 3 ga bo'lamiz. Tepa-teng qilib. Bu yerdan ham, shahardan ham uzoqlarga ketib boy bo'lib yashaymiz. Pulga cho'milamiz, oltinlarga ko'milamiz. Pullar. Zo'r reja. Kecham zo'r emas. U aqldan ozibdi. Avval bizni xona vayron qilganda, endi bo'lsa banditlarga yem qilmoqchi. Bobo og'a, unga ishonmang. U bizni yana tuzoqqa tushirmoqchi. Nima deyapsiz? Shu paytgacha tuzoqda emasmizmi? Bo'ynimizga 4 million ilib qo'yishdi. Shuncha pulni qayerdan olamiz? Bobo og'a, ana bu qora tanli bahaybat pul so'rab kelganida unga nima deb javob beramiz? Nima deymiz? Papuni singlisini yana o'g'irlab ketishsinmi? O'ldiraman seni. Bobo og'a, aytyapman-ku sizga. Bu yaramasni shu yerdan tashlab yuboraylik. Nima deyapsan? Nima deyapsan? To'xta. Nima qilyapsizlar? Menga hech nima kerak yo'q. Uloqtirsangiz uloqtiring. Tashma. Tomdan tashlasang tashlab yubora qol. Bu holdan qanday qutulamiz? Axir siz aqlli odamsiz-ku, ana vaqmoqqa tushuntiring. Hammasini tushundim uka. Nimani tushundingiz? Vaziyatni anglamayapsiz. U bizni o'g'irlikka boshlayapti. Ertaga esa odam o'ldiram deyishdan toymaydi bu. Biz odam o'ldirmaymiz. Nimasi to'g'ri? Men bironta cherkovdan o'g'irlik demayapman-ku. Men bir o'g'rini uyiga o'g'irlikka tushaylik deyapman. Odam o'ldiring demayapman-ku sizlarga. Kiyam o'g'lim, u bizga odam o'ldiraylik demayapti. Bobo aga, bu yo'l noto'g'ri. Yo'q, eng to'g'ri yo'l shu. Yo'q, noto'g'ri. Aytayapman-ku sizga, bu noto'g'ri. Bu noto'g'ri. Yo'q, bobo aga. Yo'q, eng to'g'ri yo'l shu. Qanaqasiga to'g'ri bo'lsa. Aytayapman-ku sizga, eng to'g'ri yo'l shu. Jambol. Xo'sh, boshqa taklifing bormi? Qurolni qayerdan olmoqchisan? Xavotir olma. Hammasini o'zim hal qilaman. Siz buni o'ylamang. Sohib, sizga aytgan qurollar surati mana bu kitobda. Barcha 15 ta nusxa bitta perchikda. Ulardan 3 tasi esa dunyo bozorida bir necha millionga baholangan. Rahmat, Setiqchi. Tertdi. Aytapman, kurtlar. Agar pul bo'lmasa, uni qo'yib yubormayman. Nima dedingiz? Yaxshi.
Lekin anavi persikalikni qayerdan topamiz? Uni qo'lidagi qurollar kerak menga. Debdi. Aslida bir peltalik bor. U Mumbayda yotadi. Uni topinglar, tezroq. Qayerdan bo'lsa ham topinglar. Menga o'sha qurollar kerak. Persikalik. Qurollar. Sergey, agar o'sha persiyalikdan 15 ta qurolni olib kelsam, qo'yib yuborasiz. Zekni olib kelasan. Sergey, menga imkon bering. Faqat 2 kun muhlat bering. O'sha qurollarni qayerdan bo'lsa ham topaman sizga. Yaxshi. Agar menga o'sha 15 ta qurolni olib kelsang, seni qo'yib yuboraman. Yaxshilab qaranglar. Persiyalik uxlagan bo'lsa kerak. Uni uyg'otaylikmi? Unda 15 ta qurol bor. 15 ta. Tezlik bilan o'sha qurollarni u yerdan olib chiqish kerak. Yaxshi. Eplaysizmi? Ha. Xloroformni ber. Mana, juda soz. Yetadimi? Hozir 1 daqiqa. Menga yetadi. Ay, kim bu? Nima qilyapsan? U yetti bo'ldi. Nima deyapsan? Qanaqasiga 17 ta? Yana 4 ta bor, 20 ta bo'ladi. Lekin Papu 15 ta degandi-ku. Yaxshi, 15 ta qurol o'rniga 17 ta olamiz. U xursand bo'ladi. Mana bu 3 tasini esa qora bozorda sotib yuboramiz. 50-50 bo'lishib olamiz, xo'pmi? Zo'r. Papuga aytma. Ahmoq, to'pponchalar qani? Qani to'pponchalar? Oy, siz 15 ta degandingiz, 17 ta keldim-ku. Mana 3 ta to'pponcha qani? Ular qora bozorda million rubl to'ladi. Ahmoq, ular qani? Qayerga tashlab kelding? Qani o'sha to'pponchalar? Qayerga berding? Men hozir olib kelaman. Hozir olib kelaman. Setqichi, ularni olib kelaman. Birga birni qo'ysang, 11 bo'ladi. O'qituvchingga quloq solma, u bilmaydi. To'pponchalar qani? Kuyatma. Maktabda o'qisang, mana bunday ahmoq bo'lma. O'zini qo'lida to'pponcha turib, mendan to'pponcha so'rayapti. Ey! O'zingni go'llikka solma, yaramas. Yo'qsa miyangni darcha ochib qo'yaman. Uchta to'pponcha qani? Umi? Ha! Ularni sotib yubordim. Nima? Sotib yubording? Ha. To'pponchalarni sotib yuborishni sizga kim buyurdi? Nega o'zmasimsizlar, ha? Qanchaga sotding? 2 barobar, 3 barobar beraman. To'pponchalarni kimga sotding? Ayt menga, kimga sotding? Ayt! Ayt menga. Ularni tanimayman. Umuman tanimayman. Uyimizga 3 xurliqo keldi. Raju, ular haqiqiymi? Yo'q, albatta. Albatta haqiqiy bo'ladi-da. Uni qarang. Nima, ichida o'qlari ham bormi? Ha, bor. Lekin uni ichidan tushmayapti. Yaxshi qarab ko'rsangiz chiqibdi. Hech nima tushmadi-da, ular juda mustahkam. Yo'q. Ha, mustahkam. Bu qurollar hayotimizni o'zgartiradi. Hayajonlanganimdan yuragim to'xtadi. Nimasini aytasiz? Meniki ham xuddi shunday. Voy, xudoyim, nimalar bo'lyapti o'zi? Biz o'g'rini uyiga o'g'irlik etamiz. Zo'r otishma bo'ladi. Qo'rqmaqam. Ya xudoyim. Ko'rasizlar. Oradan shuncha vaqt o'tdi. Buni sohib esa hali ham kelgani yo'q. Keldi. Yo, bu politsiya. Bu yerga har kuni politsiya keladi. Bu odatiy politsiyachilar emas, maxsus bo'limidan kelishgan shekilli. Endi nima qilamiz? Aftidan bo'limi maxsus reydni amalga oshiryapti. Hamma qochib qolsin. Nanji sohibga nima deymiz? Unga o'zim tushuntiraman. Rostdanmi? Ha, qoching. Qochdik. Yo'q, u tomonga emas. U yerda politsiya bor. Eshikdan chiqinglar. Tezroq, tezroq. Rahmat, sohib. Sen bor, bor. Sohib, politsiya mahkamasi bu yerda. Nega yuqoriga chiqyapsizlar? Qaysi bo'linmadansiz? Qaysi bo'linmadan? Men politsiyachi emasman. Unda kimsiz? Men maxsus bo'linmadanman. Lekin sohib, unda nega politsiyachilar kiyimini kiyib oldingiz? Bu kiyimni kiymasak odamlar shubhaga borishyapti. Bu odam maxsus bo'linmadanmi yoki yo'q deb. Agar politsiya kiyimini kiyib olsak, odamlar politsiyadan ekanimizga shubha qilishadimi? Qoyil, juda oqlona fikr. Bu nimasi? Nega menga chesh bermading? Sohib, sohib, sohib.
Qo'lingni ko'tar, hech kim qimirlamasin. Bu yerda hech kim yo'q. Men ularga bu yerga politsiya kelyapti dedim. Nima? Politsiya? Politsiyachilar sizsiz, sizlarsiz. Nega odamni qo'rqitasan? Pullar qani? Ularni Nanji sohib kecha olib ketdi. Nima? Lekin ichkaridagi mollarni pullardan kam yeri yo'q. Qiymati naq 30-40 million keladi. Rostami? Ha, naq bir sumka. Qani? Ichkarida. Qani tekshirib ko'raylik-chi? Qarang, 30-40 millionlik mol. Judasiz. Yana bular uchun sumkalarni ham tayyorlab qo'ydim. Ha! Ana endi Nanji sohibga ko'rsatib qo'yaman. Barcha mafiyalar boshlig'iga aylanaman. Butun mafiya guruhlariga xo'jayin bo'laman. Menga sen yordam berding. Sensiz bularni tushimda ham ko'ra olmasdim. Teatrdan masxarabozlar kiyimini olib kelganing yaxshi bo'ldi. Yo'qsa bizni tanib qolishardi. Sekin, sekin, ehtiyot bo'linglar. Yaxshi. Sekin, astalik bilan shu yerga berkinamiz. Xo'p. Ketdik, berkinamiz. Hoy, baboqa, bu yoqqa. Qayoqqa ketyapsiz? Uyimizga ketyapman. Shunda hech kim topolmaydi, to'g'rimi, Raju? Baboqa, meni ismimni aytib chaqirmang. Raju to'g'ri aytyapti. Ismlar aytilmasin. Bo'ldi. Tushunarlimi? Yana ismimni aytingiz. Ishingiz ham jim bo'ling. Orqaga berkining. Eshitdingizmi? Orqaga berkining. Nima qilyapsiz? Berkining. Shu ham orqaga berkininglar dedi-ku. Meni orqamga emas, ana bu yerga berkining. Qani tezroq bo'linglar. Sekin, sekin. Qo'shnilar eshitib qolmasin. Ehtiyotkorlik bilan harakatlaning. Qani, eshikni och. Kallatni olib tezroq eshikni och. Voy, politsiya keldi. Politsiya. Voy, sekin, sekin. Politsiya keldi. Politsiya. Politsiya keldi. Politsiya masxara bos kiyimidami? Bu qanaqa politsiya bo'ldi? Axir bu qo'shnimiz-ku. Bu tixoti o'g'rindan nega qo'rqib o'tiribmiz? O'sha-ku. Haqiqiy politsiyachilar bizlarmiz. Aftidan qandaydir maxfiy guruhdan bo'lishsa kerak. Nima, hammangiz DXXdanmisiz? Yo'q, DXXdan emasmiz. DXXdanmiz. DXX nimasi bo'ldi? Menimcha ular yuqoridan bo'lishsa kerak. Ehtiyot bo'l. Hech kim hech kimga bosh egmaydi, tur. Sumkalarni orqaga sur. Tezroq. Bo'l. Qo'lingni ko'tar. Tezroq. Qani tezroq. Qo'lingni ko'tar. Bo'lmas. Ha? Menmi? Ha, sen, sen. Arqon topga. Kolumbi. Arqon. Arqon. Arqon esimdan chiqibdi, Raju. Nega arqonni esdan chiqarasan, ahmoq? Rejamizda ham arqon bor edi. Bor arqonni topga. Pijamani arqon ichiga. Rejasiga bo'ladimi? Yo'q. Og'ayni, senda arqon topildi. Yo'q, arqon? Arqonni olishni unutibman-da. Umuman olganda topiladi, faqat u tashqarida. Borib kelaymi? Hozir olib kelaman. Tashqarida emas. Menga shu xonada bo'lganini keltir. Axir kirlaringni xonangda quritarding-ku. Olib kelaymi? Olib kel. Shoshma. O'zingni kirlaringni iladigan arqonni olib kel. Qo'shinnikini emas. Sohib, ovozingizni qayerdadir eshitgan deyman. Men ham sizni qayerdadir ko'rgandekman. Yo'q, shunaqami? Arqon, arqon olib keldim. O'g'irilib kir. Voy, uzr, uzr, xo'p bo'ladi. Yaxshi. Bu yoqqa qarama. Nima to'yga keldingmi? Nega bitta olib kelding? Nima, senlarni bir-biringa gulchambar taqib bog'lab qo'yaylikmi endi? Xuddi to'ydagidek. Hoy. Bo'ldi, sohib. Shuni hammamiz amallaymiz. Qani, menga bering. O'zimizni bog'laymiz. Ma, ol, bog'la. Hoy. Masxaraboz de. Masxaraboz se, unga yordam bering, tezroq. Arqon hamma yetdimi? Qoravoy g'irrom qilmoqchi. Mahkamroq bog'la. Xo'sh qaray. Sohib, bo'shanglik o'zimga ham yoqmaydi. Yaxshi. Xo'sh, siqilib qolmadingizmi? Yo'q, umuman siqilmadik. Ertalabgacha uni bo'shata olmaymiz, sohib. Xavotir olmang. Yaxshi. Shunaqa, sohib. Bo'pti. Yaxshi qolinglar. Iye, bu yerga egilib olib nima qilyapsiz? Qulfni ochyapman. Qo'shnilar eshigimizda qulfni ko'rsatadi. Nega qulfni emas deb o'ylashadi. Qulf bo'lmasa, uydaligimizni bilishadi. Mana, ochyapman. Ochyapman hozir. Tezroq yura qol. Ha, kira qol. Kira qol. Hoppa, men qolib ketdim. Eshikni ochinglar. Qani u? Ha, mana. Endi eshikni yopamiz, juda soz. Hamma ichkaridami? Xo'sh. Ana bo'ldi. Hammasi joyida. Kirsangiz-chi, axir hali ham masxaraboz kiyimidasiz. Oo, qani ular? Huh?
Nima balo havoga uchib ketishdimi? Qush kabi ya. Qani yur. Kelinglar, tekshiramiz. Tovarlar. Qani tezroq bola qolinglar. Anchadan beri ko'k qog'ozlarni ko'rmagandim. Nima bu, xashakmi? Bu xashak emas. Sumkaning tagiga qara. Hamma mangolarni xashaklar bilan yopib qo'yamiz-ku. Yaxshilab qara. Asosiysi tagida bo'lish kerak. Mango tez aynidi, lekin pullar aynimaydi-ku. Bu yerda hech nima yo'q, oddiy un bor ekan. Ha, mana. Xashaklar va unlar. Bu qanaqa ahmoqlik bo'ldi? Shuncha ovora bo'ldik. Molga beradigan xashak uchunmi-da? Bo'ldi, quduq bizni o'ldiradi. Yo'q, bu xashak emas. Unda nima? Bu qora dorilar, qora dori. Qora dorilar? Ha, mana bu esa geroin. U qaysi firmaning mahsuloti? Bu firma nomi emas. Bu ham qora dori. Qo'y bularni politsiyaga xabar berish kerak. Nima qilishni ular lekin bilishadi. Do'stlar, bizga millionlar kerak. Pul kerak. Esingizdan chiqdimi? Esingni yedingmi? Bu xashaklarga kim million beradi? Undan ko'p berishadi. Ko'rasiz. 1000 rupiya ham berishmasa kerak. 1000 rupiyalik mol emas. Uni qiymati millionlarga teng. Millionlarga. Bilaman, ular 30-40 million haqida gaplashgandi. Demak, shu qoradorlar haqida gaplashgan. Men bu ish bilan shug'ullanadigan odamni bilaman. Biz bular uchun kamida 30 million olishimiz mumkin. 30 million ha? 30 million? Shoshma, shoshma. Biz buni sotsak qarzimizdan qutulamiz. Hammasidan qutulamiz. Ha, nafaqat qarzimizdan qutulamiz, ortib qolganiga mazza qilib yashaymiz. Nima? Hazillashyapsizmi? Uxlang, uxlang. O'zingizni millionerman deb hisoblayvering. Oyog'ingizni bemalol uzatib uxlayvering. Shirin tushlar ko'ringlar. Raju, pullarimni ber, bu yoqqa. Pullarimni ber. Sekinroq gapiring. Pullarim. Bo'ldi. Devorning ham quloqi bor axir. Jim bo'ling. Pullarim haligi. Sekin, sekin. Nima bo'ldi? Qattiqroq gapiring, hech nima eshitilmayapti. Balantroq. Shunda yaramas Raj pullarimni olib qochib ketibdi. Tasavvur qilyapsizmi? Sahar payti ko'rilgan tush 10gidan keladi deyshadi. Gapini qara. Men ham tushimda pullarimizni olib qochib ketayotganingni ko'rdim. Lekin oxirda seni o'ldiribman. Nimalar deyapsan? Demak, Raju o'lsa seni qamashadi. Unda hamma pullar menga qolar ekanda. Hamma pullar meniki bo'ladi. Jibuling, jibuling nega baqirasiz? Bo'ldi. Shenda, Mahatra, yigitlar, hammangiz mening yonimga kelinglar.
sohib bu odam quruqdan chekib olganga o'xshaydi. Men hamma xonalarga konditsioner o'rnataman. Yana sun'iy yo'ldosh ham. Keyin butun dunyo kanallarini tomosha qilaverasiz. Hammasini. Sohib, kecha mollarni o'g'irlagan bo'lsa-chi? Yo'q. Qora ko'zoynak taqqan oq qarg'ani o'zi. Nimani ham o'g'irlardi? Hatto qo'shni xonada to'polon bo'lsa ham ishtonini qo'llab qo'yadi-ku. Yaxshi, endi ayollarning navbati. Bugundan boshlab hech biringiz suvga navbatda turmaysizlar. Har bitta uyga 3tadan jumrak o'rnataman. 3tadan jumrak? Ha, agar cho'milmoqchi bo'lsangiz, bir jumrakdan issiq suv oqadi. Kimdir sovuq suvda cho'milsa, sovuq suv oqadi. 3-chi jumrakdan-chi? Undan suv oqmaydi. Cho'milishni istamaydiganlar o'sha jumrakdan cho'milaveradi. Ay ahmoq! Nima? Otangni uylantiryapsanmi? Otam uylanib bo'lgan. Keyin men tug'ilganman. Kechgacha pullarni olib ketgani kelishadi va bog'i esa allaqachon kayfi oshib qoldi. Raju! Ey xudo, juda yomon tush ko'rdim. Molni sotib pulni olmasimizdan bog'i butun qishloqqa ovoza qilib yurganmish. Ha, to'g'ri aytasan. Hozir ham hammani to'plab olgan. Nima deding? Aytyapman-ku, senga tezroq harakat qilmasak holimizga voy. Politsiya kelib qolsa qamalib ketamiz. Bor, uni to'xtat. Men mollarga qarab. Hammani oldida shovqin ko'tarmang. Nima balo? Cherkovni o'mardingmi? Yaramas, bezori, o'g'ri. Echamda. Bu pullar cherkovniki emas. Bitta o'g'rini pullari. Kecha nima ish qilganimni bilasanmi? Nima? Aytib beraymi senga? Aytaymi, hozir aytaman. Ba, bo'g'a. Lotariyadan 5000 yutib olgan bo'lsangiz, butun mahallaga ovoza qilish shartmidi? Bor yo'g'i 5000 ku. Arzimayapti. 5000 ni deb kesoqib qopti bechorani. Yuring, yuring. Eshitdinglarmi uni? O'zi 5000 puli bor ekan, hammani uyga 3tadan jumrak o'tkazmoqchi. Bekorga vaqtimizni oldi. Tezroq, tezroq, tezroq. Uyga kiring. Xoti o'g'risi. Ba, bu soqib bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ling, iltimos, bu nima qilganingiz? Hali tug'ilmagan bolaga bayram uyushtirib nima qilasiz, ha? Bola? Nima sen ota bo'lasanmi? Raju, qachon uylanib ulgurding bu haliga? Uylangani yo'q, shunchaki hali pul kelgani yo'q-ku. Siz bo'lsa bayram qilishni boshlabsiz. Qo'lingizdagi pitsani qayerdan oldingiz? Pitsa? Uni qayerdan oldingiz? Pitsa xonani shunday sharti bor ekanda. Agar yarim soatda olib kela olmasa, tekinga berarkan. Mana men ham oldim. Demak, pitsani yarim soat keyin oldingiz. Yer uni 20 daqiqada olib keldi. Lekin men chiqmadim. U meni hamma yerdan qidirdi. Men esa orqasiga berkinib oldim. Yarim soat bo'lganda esa chiqib pitsani endi tekinga ber dedim. Shu tariqa pitsani tekinga oldim. Ha, olaqasiz. Ishlar shu kechda ketsa, hammasi joyida bo'ladi. Borib molni eski furushlarga sotib kelaman. Tezroq bu ishni hal qiling. Bugun muhlat tugaydi. Duduqqa qarzni ham to'lashimiz kerak. Cho'ntagimga namuna solib oldim. Ko'ryapsanmi, eski furush ishonmasa, burniga tiqaman. Xoti o'g'risi! Yursangiz-chi, yuring. Yuring. Voy, o'shaku. Ertaga kel, ertaga. Xuddi o'zi. Sohib, eski furush qilyapti. Ha, gapir eski furush. To'pponchani sotib olgan odam shu yerga kelyapti. Gap bunday, iloji boricha bu yerga yetib kel. Men uni shu yerda ushlab turaman. Bo'ptimi? Yaxshi, ketyapman. Olina limol. Rostam? Mana 5000 dollar. Yo'q, yo'q. Bu faqat namuna edi. Menda undan 150 kilo bor. 150 kilo qoradori? Demak, 20-30 millionlik mol. Nima bala, nasha yetishtirasanmi deyman? Mol tayyor. Xo'sh, pullar tayyormi? Nimalar deyapsan? Shu eski do'konda 20-30 million pul tutib bo'lar ekanmi? Bunday qilamiz. Menga qo'ng'iroq qil. Mana meni telefon raqamim. Soat 4 da qo'ng'iroq qilasan, xo'pmi? Kelishdikmi? Bu o'sha qiz-ku. Voy. Meni qizlarimni qayerdan bilasan? Xo'sh, ayt. Qayerdan tanisan? Kollejda birga o'qiganmiz. Qanaqasiga? Voy, ular faqat maktabda o'qishgan-ku. Xonim, shoshmang. Xonim, Inaji, Minaji, Dikaji, ismingiz nima edi? Shoshmasangiz-chi, Minaji. Nega ortimdan kuzatib kelyapsiz? Chunki siz menga yoqasiz. Nima? Ya'ni sizga pul berishim kerak, yotirishim keyingi masala. Quloq solsangiz-chi. Qayerga ketyapsiz? To'g'rida okean bor. Sizga nima? Balki okeanga chiqib suzib ketmoqchidirman. Buni qara. Voy, qushcha, to'xtasang-chi. Akang qani? Sizlar? Ey, siz bezoralar.
Hozir adabingizni berib qo'yaman. Nega qiz bolaga gap otyapsiz, a? Men hozir. Qo'y, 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 uni qo'y. Setxuni o'g'irlab ketganida qutqargan-ku. Avval uni akasini 2 millionga tushirgan. Keyin setxuni odamlari qushchani o'g'irlab ketgan. U yerga borib, istasang meni jonimni ol, faqat bu qizni qo'yib yubor degan. Oshiq qahramon u. Endi vaqtida qarzni to'lamasa, uni o'ldirishadi. Demak, siz shunaqa odam ekansiz-da? Yo'q, gapim yo'q, nosoling. Men siz o'ylagan odam emasman. Ochofatligim tufayli aldanib qoldim. Pulga o'chligim sabab. Kechiring, meni deb oilangiz va siz jabr ko'rdingiz. Hatto sizni o'g'irlab ketishdi. Lekin bugun kechgacha hammasini to'g'rilayman. Oldingizda juda afsusdaman. Kechiring meni. Kechirishingizga ishonmayman. Minaji, Tinaji ismingizni bilmayman. Qaysi biri deya, yana boshqachasi bordi, nima edi? Hoy. Ha? Ikkinchidan meni ismim Anjeli. Kechirasiz, Anjeli xonim. Ikkinchidan... Birinchisi nima? O'sha gap. Pullarimni qachon qaytarasiz? Qanaqa pullar? Ha, pullar! Mayda pulim yo'q ekan. Shu atrofda butun Mumbayga mashhur qahvaxona bor. O'sha yerda maydalaymiz. Kechirasiz, uyalib ketdim. Ketdik. Jaage tere vaaste soniye. Что случилось? Раджу до сих пор не... Но адамлары хар дакикада келіп бізді олдырышлары мүмкін. Агер Раджу келмастан алдын келіп қалса, юр барып Раджуны қыдырамыз. Яша, кеттік. Ой, тоқта! Эх, ода! Оны қыдыра беріп, ояқларымда ояқ қалмады.
hamma eski furushlardan so'rab chiqdim. Hatto bittasi yuzimga tarsaki ham tushirdi, yaramas ablah. Har qanday eski furushni oldiga borib, bu yerga nasha sotgani bittasi kelmadimi deb so'rasangiz, hammani jahli chiqadi. Ko'pak qayerga g'oyib bo'ldi ekan, ha? Hali qo'limizga tushadi-ku. Tinchlaning. Ana bu yerda 4-5 ta eski furushlar bor. Anuradxa? Anuradxa, qaraqa Anuradxa? Bog'i, axir bu Anuradxa-ku, qarang. Ey xudoyim. Hay, senima! Anu, yugiring! To'xta, hoy qiz! To'xta! Anuradxa, to'xta! To'xta! To'xta, bizni politsiyachilar ko'rib kelyapti. Nima qilib ketdi? Bog'a, bu yaramas rajunni deb bugun bizni o'ldirishlari aniq. Tezroq qochib qolish kerak. Shiyam! Ha! Xoti menga xalaqit beryapti. E, bo'lmasa uni yechib tashlang. Nima, butunlay ishtonsiz yuraymi? Qaravaga o'tiring. Tezroq bo'ling. Qani. Qoch. Voy, sohib, to'xtang. Bu meni aravam. Sohib, to'xtang. Qayerga ketyapsiz? Qolsa yiqilishim aniq. Anuradxa, bitta o'q bilan ikkita quyonni urdik. Bu yerda banan ham bor ekan. Tavba qildim. Tutuni. Bu yigit aravada yo'lni to'sibdi. Voy, chetroqdan haydamaysanmi? Haftadan bu qiz politsiyachilarni ham pulni o'g'irlagan shekilli. Ha, o'g'irlagan. Politsiyachilar ushlab olishdi. Anuradxa, sevgilim. Bugun birinchi uchrashuvimiz. Mana bu shirinlikni ye. Og'zingni ochib ko'zlaring. Ha, shunday, shunday. Anuradxa, to'xta. Pulimizni o'g'irlagan qiz. Nima? Seni aytmayapman. Ushla uni. Nega bu olmalarni Shiyam va Babrao sotib yuribdi? Shiyam! Raju! Bizdan qochib qutulaman deb o'ylaganmiding? Qani, ushlang uni. Voy! Urmang! Ular meni Anuradxanni urishyapti. Shiyam qormizdi bos. Anuradxanni urishyapti, Babrao. Nega to'xtamayapmiz? To'xtat! To'xtat! Maharajiga sharaflar bo'lsin. Qani bol, olmoslarni chiqar. Voy, varinglar meni. Voy, nima qilyapsizlar? Anuradxanni qo'yib yuboringlar. Ha, sekinroq. Bu qiz meni pullarimni o'g'irladi. Buni qo'yib yuboring. Harbiylar emas, bezorlar. Ha, bezorlar? Voy, bu yerdan qochish kerak. Qoch! Babog'a, babog'a, to'xtang. Axir Anuradxa qoldi. Janob bezorlar, uni qo'yib yuboringlar. Qo'yib yuboring, iltimos, qo'yib yuboring. Anuradxanni qo'yib yubor. Necha marta aytish kerak o'zi? Mana senga. Mana. Hozir ko'rsatib qo'yaman, mana. Qara, uruni, yordam ber. Yaxshilab ur. Qattiqroq ur. Ana shunday. Ajoyib qoyil maqom. Ay, nima qilyapsiz? Ay, qattiqroq ursang-chi, bola qol. Bola qol, ur biqiniga. Yubormang. Ay, bo'ldi qil. Tishlama. Qo'yib yubor. Ur. Ursang-chi. Ay, qo'yib yubor. Tishlama. Ursang-chi. Qani bu yoqqa kel. Qara turing, qochib ketmasin. Pullarim qana, pullarim qana. Pullarimni top. Yo'ldan qoch. Ketolmaysan. Qoch dedi. Urma. Meni gal. Mana senga. Ketolmaysan. Qoch dedim senga. Do'zingdan ko'r. Ketolmaysan. Ey, pullarimni ber. Pulim qani? Menga pullar kerak. Tezroq pullarimni qaytarib ber. Pullarimni ber. Pullar kerak menga. Meni pullarimni. Yur, yur qol. Ya'ni sen Kabirning yonidagi bezorning singlisimisan? O'sha qizmisan? Yo'q, unday emas. Opam eri bilan ajrashgandi. Uning bitta qizi bor edi. Opam Kabirning guruhida qachon ishlashni boshlaganini bilmayman. Politsiyachilar opamni Kabir bilan birga qamab qo'yishdi. Bunday sharmandalikdan keyin meni ishdan bo'shatishdi. Undan keyin opamning qiziga g'amxo'rlik qilishim kerak edi. Tungi barda raqqosa bo'lib ishlashdan boshqa choram qolmadi. Bir kuni uyga kelsam, Kabirning odamlari xat tashlab ketishibdi. Agar opangni qizini tirik ko'rishni istasang, yolg'ondan qalbaki kompaniya ochasan va xo'jayinimiz Kabirni tonagan anavi 3 ta yaramasni 2 barobar chuv tushirasan. Bu ishni qanday qilishing bilan meni ishim yo'q. Ularning buyrug'i bilan sizlardan olgan pullarimni hammasini brilliantga aylantirdim. Lekin olmoslarni topshirish uchun ular aytgan manzilga kelganimda esa qizcha qochib ketdimi? U olmoslarni olib kelganida nima qilamiz? Unga nima deymiz? Keldi. Qizchani so'rasa nima deyman? Keldi. Javob bering. Sohib, u keldi. Ha, qani, olmoslarni ber. Bera qol. Ushlanglar uni. Ah!
Abdom aka, Abdom aka. Nima gap qilsam? Bu yerdan tezroq ketishim kerak. Mashina buzilib qoldi, tuzatishga vaqt kerak. Ortimdan bezorilar quvib kelyapti. Amaki, mana bularni berkitish kerak. Iltimos, bularni berkitib qo'ying, keyin kelib sizdan olaman. O'sha kundan boshlab hayotimni qutqarish uchun bezorilardan qochib kelaman. Abdom akaning uyiga kelganimda esa uni o'lim to'shagida yotganini ko'rdim. Ulardan olmoslarni qayerga berkitganini so'rashim kerak edi. Amaki. Amaki. Sizga berkitib qo'yish uchun bergan narsam qani? Kukariku? O'limidan oldin tovuq ko'rgisi keldi shekilli. Kukariku nima degani? Kukariku. Amaki. Kukuruku. Kukariku. Kukuruku. Kukariku. Kukuruku. Xo'sh, qalay? O'tkira, to'g'rimi? Bunaqasidan 150 kilo bor. Qancha kerak? Aytaver. Ahmoq, o'tkir deysanmi? O'zimni molimni o'g'irlab o'zimga sotmoqchimisan? Qanaqa mol? Men o'g'irlaganim yo'q. Unda kim o'g'irladi? Men qayerdan bilaman? Buni menga bitta yigit olib keldi. Men shunchaki sotishga yordam beryapman. Mollar qayerda? Molni qayerdaligini qayerdan bilaman? Gapir deyapman. O'sha yigitda-da. Nima, uni cho'ntagimda olib yurarmidim? Men unga soat 4 da qo'ng'iroq qilishini aytgandim. Ana, bu o'sha bo'lsa kerak. Hozir, hozir. Alo, qaysi prasad eshitadi? Qaysi prasad, bu men Rajuman. Bo'sha. Uni hoziroq shu yerga chaqir. Og'ayni, pullar tayyor. Tezroq molni bu yoqqa olib kel, tushundingmi? Qayerga? Bu yoqqa, ya'ni shaytonlar uyasiga, xavflar qasriga, shahar qabristoni qarshisida joylashgan. Yaxshi, qabriston qarshisida, kelishdik, ketyapman. Qabriston qarshisida? Hozir, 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 shoshmang. Ular seni joningni olishmoqchimi? Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Qabriston oldi bo'lmaydi, boshqa joyda uchrashaylik, boshqa joyda. Shoshmang. Gap bunday, Raj Prasad. Qirol sirki tomoshasini ko'rdingizmi? Mato City'ni qarshisida, shundoqqina muyulishda. Ko'rdim. Qirol sirkida nima bor? O'sha yerda uchrashamiz. U qirol sirkida uchrashmoqchi ekan. Nega endi? Nima balo, yosh bolamu? Ko'rinishidan kattaga o'xshaydi. Aqlini esa bilmadim. Yaxshi, yaxshi. Zudlik bilan o'sha yerga kelsin. Yaxshi, og'ayni. Sirkka yetib kel. Men ham o'sha yerga ketyapman. Juda soz ketyapman. Ko'rishguncha. Ayel, mollarni olib sirk tomoshasiga boramiz. U yerda esa boy bo'lib qaytamiz. Ketdik. Ketdik. Duduq Setqga kim xabar beradi? Duduq Setq, sen qo'ng'iroq qil unga. Tezroq. Bo'la qol, tezroq, tezroq. Setq eshitadi. Alo, Duduq Setqmi? Nimalar deyapsan, esingizda? Kechir, og'ayna. Uzr, Divali Setq. Biz sizni 4 millioningizni tayyorlab qo'ydik. Iltimos, tezroq Qirol sirki tomoshasiga kelsangiz, pullarni o'sha yerdan olib ketasiz. Bo'ptimi? Qirol sirki? Nima keragi bor? Pullarni uyingizdan olaman. Bilasizmi, bu juda katta pul, juda ham og'ir. Pullarni sirkda olasiz. Siz ham o'sha yerga keling, bo'ptimi? Yaxshi. Bo'pti, ketdik unda. Yura qolinglar, tezroq. Hamma yerni titib qidirib chiqdim. Ko'chalar ham, do'konlar ham qolmadi. Mollarim qani? Mollarim qayerga g'oyib bo'ldi meni? Meni mollarim qayerda ular? Mana sohib, mollarni sotibsiz-u, meni eslamabsiz-da. Qanaqa mol? Mol qani? Siz sotgan mollarda. Nega o'zi uni sotdingiz? U eski furushingiz to'g'ri nanji soxtni oldiga boribdi. Hamma yog'ni ag'dar to'ntar qilib chalkashtirib tashladi. Qanaqa mol deyapman? Meni sabrimni sinama. Hozir peshonangga tamg'a qo'yib qo'yaman. Hazillashmang, sohib. Siz menga pullarning 50% va'da qilgansiz axir. Endi bundan toryapsizmi? Nima, meni butunlay chalg'itmoqchi bo'lyapsanmi? Yana qanaqa eski furush haqida gapiryapsan? Hozir men seni. Sen meni politsiyachi deb o'ylayapsan? Yo'q. Nega unda tomosha ko'rsatyapsan? Yo'q. Tegdimi? Nega unda baqirmayapsan? Senga tomoshani ko'rsatib qo'yaman. Iya. Mollar qani? Mulla sohib, mollar shu yerda. Bu yerda ekan. Nima? Bir zimda qo'rqib ketdingmi? Qani ayt, mollar qani? Yo'qsa seni kalamushdek ezg'ilab tashlayman. Mollaringiz qo'shnixonada ekan, sohib. Qayerda deding? Qo'shnixonada. Ha!
مال yonimizda ekanmi biz bo'lsa uni butun shahar bo'ylab qidirib yuribmiz. Qani onlaring uni. Men qo'shnini shalvarini o'g'irlagandim. U bo'lsa meni 30-40 millionlik molimni o'g'irlabdi-da. Yodingda bo'lsin. Xoti kiygan har bir erkakdan yomonlik kutish mumkin. To'g'ri aytasiz, sohib. Buyoqqa ber. Bu qanday qurol bo'ldi? Ularni ham o'zimiz bilan olamiz. Keyin ularni sotib yuboraman. Ana uchov kelishi bilan ularni o'ldiring. Yo'q. Yaxshi. Ularni tiriklayin, yoqib yuboring. Tushunarlimi? Sohib, 50% ulush meniki. Avval ishingni qil, keyin ulush so'ra. Qani vazifani bajaring? Yaxshi. Uzoq qolib ketishdi. Biron korxol bo'lmadimikan? Jim bo'l. Ana kelishyapti. Kelissa qo'limizdan sog' chiqishmaydi. Bir, ikki, uch, to'rt. To'rtta oyoq. Ular uch kishi emasmidi? Qani olg'a. Bo'linglar. Uchinchingiz qani? Uni qayerga berkitdinglar? Xo'sh. Ay, meni qo'yib yuboring. Qani kelaveringlar. Kulbayim va Ayronamizga xush kelibsiz. Marhamat. Bugun hamma muammolarga nuqta qo'yiladi. Kelaveringlar. Ketdik. Eshikni men ochaman. Eshik ochiq ekan. Xonada adashganga o'xshayman. Uxlayvering, uxlayvering, uxlang. Mazur tutasiz, uxlayvering. Ey xudoyim, axir bular meniki-ku. Ham sochiqlar ham meniki, xona ham. Yo tavba, bu yerda nimadir bo'lganga o'xshaydi. Ey xudo, nimadir bo'lganga o'xshayapti-ku, a? Ey Raju, ha. Tez bu yoqqa kel. Bu yerda nimalar bo'lganini ko'r. Ko'ryapsanmi? Buni qara. Bu odamlar kim? Bilmadim. Qarindoshlarimizga o'xshatmadim. Ey Shiyam. Ha. Tez bu yoqqa kel. Mol juda og'irlik qildi shekilli. Borib yordam beray. Ketyapman. Ha. Mollar qayerga ketdi? O'g'irlab ketishibdimi? O'g'irlashib kelgim kelmaydi. Avval molni o'g'irlab uyiga olib keldik, keyin biz undan o'g'irlab uyimizga olib keldik. Endi bo'lsa molni qaytib o'g'irlab ketibdi. Bu qanday ko'rgulik bo'ldi, ha? Ketish kerak, qochish kerak. Sen faqat tezroq. Bu nimasi? Bizlarni o'ldirish uchun bezorlarni yolladingizmi? Bezorlari qanaqa bezori? O'zi nimjongira bo'lsam, qanaqasiga bezori bo'lamiz? Bizlarni kimligini bilmaymiz. Hey, kimsizlar o'zi? Hey, bu yerdan jo'nab qolinglar-chi. Bu yer sizlarga vokzal emas. Ha, biz bu yer uchun ijara haqi to'laymiz. Bular esa bemalol uxlab yotishibdi. Pul qana pul? Sohib, siz nuqul pul so'rar ekansiz-da. Axir kechki payt beramiz edik-ku. Kim aytdi? Shiyam, kechqurun xo'jayin kechqurun degan iltimos xo'jayinga aytib qo'ysangiz, kechki payt soat 5 da Kral sirkiga pullarni olib boramiz. Hozircha esa bemalol borib damingizni olib turishingiz mumkin. Qama. Hozir sizlarga dam olishni ko'rsatib qo'yaman. Kral sirki. Mayli, mayli, unda pullarni uyingizga olib borib bera qolamiz. Yo'q, men ham sizlar bilan boraman. Siz u yerga kira olmasangiz kerak, bo'yingiz uzunlik qiladi. Mayli, bora bersin. Pul olishimiz osonroq bo'ladi. Nima gap? Tinchlikmilar? Nari turinglar. Voy, qo'yib yubor. Qo'yib yubor. Yo'ldan qachinglar. Qani qach. Qo'ybar dedim. Hammangizga la'natlar bo'lsin. Turing, turing. Bola qol. Turing. Qani ketdik, ketdik. Qayoqqa ketyapsiz? Bu tomonga ku. Bu tomonga ketishdi. Biroq nima qilaylik? Qo'yvaringlar meni. Qo'yvaringlar. Qutqaringlar Raju. Mashina ichida jim o'tar. Jim. Quloq soling, shoshmang. Biz sizga pullarni to'laymiz. Faqat mana-mana qizlarni qo'yib yuboring. Pulingizni beramiz. Axir o'g'ri emasmiz-ku. Pullarni kechki payt qirollik sirkiga olib kelasiz. Keyin qushchalarni olib ketishingiz mumkin. Raju, aql chiroqlaringni ishga tushir. Men sizga neon chiroq emasman-ku. Istagan payt ishga tushadigan. Qirollik sirki. Men bilan yuringlar.
Bobo sohib qayerda kutayotgandi? Xavotir olma, tezroq yur. U darvozani o'ng tomonida kutishi kerak. Ana turibdi, ana o'zi. Banan sotuvchining yonida. Meni nima kuylarga soldingiz, ha? Quyoshda kuyib o'lay dedim-ku. Ye, mol topildimi? Qo'y, shovqin solmasangiz-chi? Nimalar deyapsiz, mol solingan sumkalarga o'xshagan sumkalar xolos. Tushunarli. Ichiga tuz solib oldingizmi? Yuringlar, ko'p gapirmasdan ketdi-ketdi. Yo'q, meni ham nusxamni olib boringlar. Men borishni istamayman. Meni ham mana shu sumkalarga o'xshagan nusxa bo'lsa edi. Bizni bir tiyin ham pulimiz qolmadi. Sirkkacha qanday yetib boramiz? Ko'zaynakli amaki, muzqaymoq olib bering. Yana o'sha qizga duch kelinmiz-ku. Qizginam bir tiyin ham pulimiz yo'q. Bizni bora qol, boshqalardan so'ra. Raju, sirkkacha qanday yetib olamiz? Biror nima o'ylab topsang-chi. Ana, gap qolinglar. Uni qara, Ranila. Faqat navbat bilan kelinglar. Nima balo, shu paytda Ramayana tomosha qilmoqchimisan? Axir bizni mahallaning artistlari, ular bilan gaplashib ko'ramiz. Bizni qirollik sirkiga olib borishlarini so'raymiz. Yuringlar tezroq. Hey, Ramanji! Qirollik sirki? Muzqaymoq bering. Menga ham bitta shar bering. Shar bering, iltimos, amakijon. Qizaloq, bu yerda nima qilyapsan? Ana qizcha, ushlanglar uni. Tezroq, tezroq. Yana qochib ketmasin. Hoy qariya, ushla uni. Qizaloqim, xolangga aytib qo'y. Uni buyumlarni mana bu o'yinchoq tovuq tagiga berkitdim. Ko'kiriku? Hoy, to'xta. To'xta deyapman. To'xta, hoy. Hoy, qoch. Ko'kiriku. Shaqol do'stlar, ahmoqlar shunday toza havo turgan kondensionerga balo bormi deydi-ya? G'irt ziqni ekan. Rahmat senga, Rimliva. Rahmat. Agar bu yerdagi ishimiz o'ngidan kelsa, senga 100 ming rupiy gonorar to'layman. Lekin egningizga biror nima kiyib olinglar. Bunda yursangiz uyat bo'ladi. Lekin yursangiz xayr. Bo'ling. Eshitdingmi? 100 ming gonorar berar ekan. Demak, ular chakana o'g'rilar emas. Kutish kerak. Ey xudoyim, shuncha odamlar ichida duduqni qanday topamiz? Bobo sohib. Qarang, qayerga? Ana bu yerga. Duduq shu yerda. Ana u. Nima deyapsan, u axir popkorn sotuvchi-ku. Abba, u yerda kelibdi. Unga beradigan pulni qayerdan olmoqchisan? Qayerdan topamiz? Qo'lga tushdik. Bunday qilamiz. Ana undan pulni olib, unga beramiz. Fildanmi? Filda pul nima qilsin, esingni yedingmi? Filni orqasiga qarang. Ana uni ko'rmayapsizmi? Ko'rdingizmi? Ha, tushundim. Unda borib duduqqa kutib turishini aytay. Quyoshda qolib ketdi u. Nima balo, amakingizmidi, unga achinasiz ketdik. Ana, u keldi. Molni olib uni o'ldiramiz. Yo'q, bu yerda odamlar ko'p ekan. Unday qilish yaramaydi. Uni turqini yaxshilab eslab qolaylik. Keyin uni boshqa bir yerda yaxshilab machaqlaymiz. Men uning uchun qaldak pullarni olib keldim. Avval undan mollarni olamiz. Faqat meni ulushimni ham unutmasangiz bo'lgani. Xayrli kech, salom. Mana mollar. Molni olib keldingmi? O'zing pulni olib keldingmi? Nima, ko'zing ko'rma? Mana shu sumkada. Meni ham qo'limda sumka bor. Ber bu yoqqa. O'zing ber. Avval sen. Mayli, ber bora qol. Uni sen ham ber. Yo'q, sen ber. Ma, ol. Ber. Og'ayni, avval tekshirib ko'r. Mol qalbaki bo'lmasin tag'in. O'g'zingizni yuming, ya. Kim bo'ling, nima deyapsiz? O'zing ham tekshirib ko'r. Pul qalbaki emasmikan? Avval 4 millionni ajratib olamiz. Keyin esa shu yoqqa qo'y. Yerga qo'y. Ma'lumotlar markazi o'sha yerga boramiz. Janob, janob, uni bolasi yo'qolib qoldi. Ha, janob, bolaga yo'qolib qoldi. Meni bolam? Bolaning ismi nima? Bu Bravo, babu bu Bravo. Meni ismim bu Bravo. Ha, kichik bu Bravo. Tezroq, tezroq. Yop. Ha, qoyil. Qani tezroq, och, och, och. Hozir. Qoyil. Biz endi boymiz. O'zingga endi yangi tixote sotib olaman. Bular 500 talik rupiylarmi?
Bular tag'in kim bo'ldi? Axir bular qalbaki-ku, Amitabh Bachchan va Shohruxxon suratlari. U bizni aldabdi, bizni ahmoq qilibdi. Endi nima qilamiz, Raju? Ko'rsatib qo'yaman. Ularga hozir. Nima qilyapsiz? Bir daqiqa, o'ylashga vaqt bering. Nima qilamiz, Raju? To'xtang, to'xtang, to'xtang. Menga quloq solinglar. Bu yerda qalbaki pullar borligini bilamiz. Sizlar ham bilasiz. Ha. Lekin duduq buni bilmaydi-ku. Xo'sh, unda aytishimiz kerak. O'tiraman sizdan. Unga kech nima demang. Yaxshi gapirmang. Bunday qilamiz. Hamma pullarni unga berib yuboramiz. Ketdik. Tivariset, Tivariset. Buyoqqa keling. Ha. Mana pullar. Buyoqqa kelinglar, keling. Keling. Yuring. 4 millionni olib keldingmi? Siz qizlarni olib keldingizmi? Qizlar. Ha, qizlar. Olib keldik. Ana bu 4 millionni chiqar. Keyin men qizlarni beraman. Sen avval qizlarni ber. Nima? Keyin men pulni beraman. Avval qizlar kelsin. Qizlarni sotib olmoqchimisan? Yo'q, o'shunchaki vaqtinchalik ana unga berib turganda, endi qaytarib olmoqchi. Sotib olay. Sohib, siz jim turing iltimos. O'zim hal qilaman. Xolajon, men noto'g'ri gapirdim, iltimos kechiringlar. Nari keting. Juda bezbet ekansan. Ketinglar. Yur. Qizlarni olib keldingmi? Tentak, tuzukroq hushtak chalishni ham bilmas ekan. Ya kelishyapti. Ko'zimiz ko'rmas, ko'ryapmiz. Sog'oman ekan. Ha, yaxshi. Voy, tentatar. Qana, pullarni chiqa. Avval qizlarni ozod qil. Boringlar. Держи. Nega menga berasan? Ana unga ber. Iltimos, o'zingiz olib boring. Biz sizlarga to'z quloq bo'lamiz. Bora qoling. Bu odam bizning odami. Vakilimiz. Qalaysizlar. To'xtab gaplashmasan. Tezroq yuringlar. Salom. Bobog'a, sizga kechasi qilmadimi? Yo'q. Ushla, yigitcha. Bu yerda aniq 4 millionmi? Unchalik aniq emas. Ha? Biz yaxshilab sanab ko'rmadik. 100-200 ming rupiya oshiq bo'lsa kerak. Sadiqji! Mana qarang, men mollarni olib keldim. Meni mollarim-ku. Ola qalda. Qam pullal. Qam to'pponcha ega bo'ldik. Mana ola qal. Ro'shim bo'ldi. Baxtli bo'linglar unda. Voy. Menga qalbaki mollarni beribsiz. Og'zingni yom. O'zing haqiqiy pul berganmiding? Sen yaramas ana u sumkaga qalbaki pullarni solibsan. Agar sumkadagi pullar haqiqiyligini bilganingda qizlarni qo'yib yuborarmiding, a? Babu, sizlar juda xavfli odamlarsiz. Voy, nima deding? Ablah! Setiqdan haqiqiy mollarni o'g'irlab o'rniga qalbaki sir sotyapsanmi? Hozir mana bu sandalim bilan tishingni urib sindiraman. Keyin kuningni ko'rasan. Raju, ana bu yoqqa qara. Mol solingan sumkalar. Qani 4 millionni tiqar. Tiqar dedim 4 millionni. Yoqsa pesolangdan dash otib qo'yaman. Mollarimni qaytar. Mol bizda emas, ana bu ablah hammasini chalkashtirdi. Bu bravo bir sodda odam bo'lsa, molingni qayerdan topaman? Og'a, uni o'ldirishdi. O'ldiraman. Unday qilma, unday qilma. Iltimos. Axir bu qolib ketadi-ku. Bir yo'li bor. Voy, siz haqiqiy mollar ana bu yerda. 30-40 millionlik mollar. Ha, aroq mashinada turibdi. Mollar tezroq. Ha, shunday, shunday. Ushlanglar uni. Biz birinchi olamiz. 30-40 millionlik yugurdak. Tezroq ushlang. Sumkalarni ol. Qani, ber bu yoqqa. Qani, tezroq. Ber, deyapman. Mana sohib, tezroq. Voy, qushcha, to'xta. To'xta deyapman. Ey, ishtoning yirtilib qopti. Munna! Munna, qara! Nima? Qayerga yirtilibdi? Voy! Voy! To'xta! Sen chapga. Sen esa o'nga. Ushlanglar uni! Voy! Mollar bo'lindi degan! Mollar bo'lindi!
Ular meni yana aldashdi. Ushla uni. Ana u. Qani u, qayerga g'oyib bo'ldi? Qayerga berkinsam ekan, ha? Ey xudoyim. Bu yer sirk emas. Bilaman, bilaman. Otangning oldiga bor. Ablaqlar qayerga yo'qolishdi? Nima aylangani chiqdingmi? Nima balo? Oy! Sen. Sen. Biz maskara bozlarmiz. Hozir sirkka borib tomonga mosha ko'rsatamiz. Sen meni maskara qilyapsanmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Men o'zim tug'ma duduqman. Akam ham duduq edi. Tug'iladigan bolalarim ham duduq bo'lishadi. Ha, duduq bo'lishadi. Otang bolaligingda qo'shiq aytarmidi? Ha, shunday. Ha, shunday. Meni ham otam aytib berardi. Qatala he maja dil tu hi maji manzil ha yo'q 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 uni otasi boshqa qo'shiq kuylagan qanaqa qo'shiq edi eslaysanmi hali qanaqa edi kajrari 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 bo'ldi Bas qiling, borib tomoshangizni qo'ying. Ha. Yaxshi, to'g'ri ketdik. Yura qol, tomosha qo'yamiz. Masxara bos. Yo, pinchig'ing tushib qoldi. Sizga bo'la qolsin. Hey, tutinglar uni. Tutinglar sumkani. Ortidan tezroq, tezroq. Voy, ana u, ana! Gorilla, gorilla, hoy menga ham banan ber. Nima, buncha qizg'anchiqsan? Bitta bananingdan olsam kamayib qolarmiding? Bitta banan bilan o'lib qolasanmi? Nima, Kuku, hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Kukulashni men ham bilaman. Menga o'qrayma, mard bo'lsang qafasdan chiq, yaramas gorilla. Seni qarayu, qo'rqoq.
Rahmat, rahmat. Rahmat. Xo'jayin, xo'jayin, ay! Nima? Yana nima bo'ldi? Nega qo'rqib ketdinglar, tentaklar? Ortingizda gorilla turibdi. Gorilla? Qanaqa gorilla? Ortimda gorilla turgan bo'lsa nima bo'pti? Hayotimda maymun o'ynatganlarni ko'pini ko'rganman, ha? Qo'lingni olsang-chi. Voy! Ye, qarang. Tepada osmon bor ekan. Voy, qanday musaffo osmon. Osmon. Ketdik. Voy, qochib ketishdi. Yana qochdi. Qani ushlanglar uni. Bu yoqqa. Ahmoq, esingni yeganmisan? Keksa odamdan mol nima qilsin? Boring, sohib, ketavering. Xudoyim, charchab ketdim. Qizaloqim, xolajon. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Oy! Ya xudoyim, babu sohib, qanday qilib bu yerga chiqib oldim, ha? Tushunmadim. Voy! Ay, Raju! Sumkani ol! Oh, yo, qoravoy-ku! Ushla, ola! Ushla! Kukureku! Kukureku? Ha, Abdomakki u yerga bir narsa berkitgan. Demak, olmaslar Kukurekuni ichida bo'lsa kerak. Ketdik. Yur. Shiyam! Ha! Olmaslar! Olmaslar anavi o'yinchoq tovuqni ichida ekan! Nima? Olmaslar? Anavi yerda! Olmaslar! Olmaslar Kukurekuda! Olmaslar! Voy! O'yinchoq tovuqni ichida olmas bor ekan! O'yinchoq tovuq? Olmaslar, meni olmaslarim, ularni topdim, meni olmaslarim, men ularni topdim. Olmasni ko'rib haqiqiy qahramonlardek sakrading. Kechamda kim meni itarib yubordi? Meni itarganim yo'q. Ushlanglar uni, tezroq. Yo, tavba! Ularni ortidan chop! Men yuqoriga chiqyapman! Olmoslar! Uni qo'ldan chiqarma! Meni olmoslarim! Olmoslar! Voy, Raju! Mana bu sumkani ushlab ol! Ol! Ma! Babu og'a, sumkani ushlab turing! Olmoslarim qani! Shiyam! Raju! Nega sakrading? O'zim borardim. Olmosni ushla. Men babuni qutqaraman. Pullar meniki, olmoslar ham. Olmos kerakmi senga? Unda meni tut. Voy, meni molimni ustiga o'tirib olibsan. Qani qoch bu yerdan. Yo'qol. Voy, babog'ayam. Babog'a, qo'lingizni bering. Qo'rqmang. Raju, meni qutqar. Ye, qani? Nima qilyapsiz? Ishkarga kir. Raju, meni qutqar. Ahmoq, meni bu yerdan chiqarib yubor. Qutqaraman. Hozir. Tezroq bo'l. Hozir. Mana. Ey!
بابا آقا نیگه من چاقر بول کتنگیز قویب یه بار قویب یه بار بابا آقا مکتب را مشرین قویب یه بار قویب یه بار وشلیلر وشلیلر قولم نه قویب یه بار ما قویب یه بار دادم قویب یه بار نمه قلیب سن شیم چرچدم قولم آغرب کتی اونده آیاق اینگیز نه بیرین نمه؟ آیاق اینگیز نه بیرین دیب من قویبار دیب من قویبار قولم نه محکم اشله اگر قولم نه قویبی بارسن آیاق این اروب سندره من شنه قده؟ حاضر کورسن قویبی بارم بابا آقا منه به ایسکی فروشنه قول دانوشتا بالین یخش لب تارتین محکم اشله یخش لب اشلین قویبی بارمین منو قویبی بارمین قانچه پل بوسه هم بیره من فقط کلم نو قویب یه بارمه کلم نو قویب یه بارمه التماس قویب یه بارونه یکمز کم راق بولده اوزینه تشتب یه بار Bitta banan uchun shunchalik qilasanmi? Qizg'anchiq maymun. Olmoslar! Olmoslar! U meni yonimga kelyapti. Voy! Hey hayvon, men senga ko'prik emasman. Oy xudoyim. Yo'q, bor yo'g'i bitta bananingni olganimga shuncha qilasanmi? Agar olmaslarni olsam uyimga yotib olsan kerak. Kel, kelishamiz. Ay! Mollarim, meni mollarim. Olmoslar. Olmoslarim, meni olmoslarim. Nima qilyapsan, yaramas maymun? Meni olmoslarimni qaytarib ber. Qaytar meni olmoslarimni. Hoy, duduq. Meni kimligimni bilasanmi? Xoti o'g'risan. Mana kimsan? Kiyimingni men yirtmadim. Mana senga. Tuxotilaringni ham yirtaman. Hozir ham mangizga ko'rsatib qo'yaman. Yirtib tashlayman. Sen ko'rasan hozir. Mana senga. Mana. Bu nima o'zi? Nega yirtilmayapti? Meni ishtonimni yirtdingmi? O'ldiraman. Hozir, hozir kelaman. Yo'lni bo'shatinglar. O'ldiraman. Sohib, sohib, mana ikkitasini sumkasida qora dori bor. Ushlang ularni, ushlang. Bo'ldi. Bo'ldi, ketdik, bobo'g'a. Shiyam. Sumkani menga bering. Shiyam, yur deyapman. Yaxshi. Qo'y. Bu yerdan qochish kerak. Ketdik. Yuringlar. Tezroq, tezroq yuringlar. Buracu, tezroq hayda. Bog'a o'tirsangizchi. Mana o'tirdim. Ketdik. Ey, zo'rga qutildim. Ey xudo. Raju va Shiyam kelgunicha yaxshilab uxlab olaman. Uyg'onganimdan so'ng qo'shni Mumna bilan hisob-kitob qilaman. Yaramas. Ana shunday. Mumna tuxoti o'g'risi. Rajuni ko'rmadingmi? Shiyam, qayerdasizlar o'zi? Mumna qayerda qoldi? Raju, Shiyam, qayerda yuribsan? Aytib kelib bo'ldi. Pulni avvaldan olib qo'yganmiz. Bo'lsa-chi. Nima qilyapsiz? Mumna, olinglar. Meni kostyumim qani? Mana, kostyumingni ol. Topib beringlar, qani? Mana seniki ol. Bahir qiz bolalar kiyimi-ku. Ha?
kiyishga biror nima ber. Chopin qilma. Ma, ol. Shu yerda jim o'tir. Men buni qayerga kiyaman? Yaramas, menga shunaqa kichkina kostyum berasanmi? Rolimni shunday o'ynayki, hayron qolasan hali. Ой, Раджу, бубубравы гаппан рау аптены оркестра. Махарадж тарге шарафлар болсын. Шарафлар! Я, Худайым, бу қанақа түш болды, а? Шиян бар, Раджу, қайырды қолды. Жуда ғалаты. Ғалаты, қаршыңды ең сыпатлы имойларын яқып ибадат қылыямман. Илтимас, мені имой ақыл, нема болды. Анурат қаба қысчаны үйге күзатып қойдым. Да, хамасыны күзатып қойдым. Лекен, Раджу қайырды. Анжелини кузатып койган экетти. Оша күнү машинадан топпонча топуп алгандык, эсиңдеми? Ул топпончаны эски фурушка барып сатаман деди. Мен унга койсаңчы, улар оорларыныки, куралны дарыяга улактыр дедим. У дарыяга улактырган экетти. Балки улактырып болгандыр хам. Сизге дайым айтардым, баба ага, бу ярамас бир күн мазбур күн башымызга бала болады деп. Ха, сен хак экенсен, хаксан. Йөр, колумузны шам үстүгө коюп дуа кылабыз. Ema buda, agar qo'limizga millionlab rupiy tushsa ham boshqa firibgarlik qilmaymiz. Ha, boshqa firibgarlik qilmaymiz. Voy. Oy. Bu nimasi? Oy. Biz ortiq firibgarlik qilmaymiz dedik. U bo'lsa o'chib qoldi. Unda nima qilaylik? Tushmay qoldimmi? Oy. Biz hech narsani bilmaymiz, hech narsa ko'rmadik, bilmaymiz. Jipqani Unda Raju singlingni kuzatgan ekan. Bitta qadimiy to'ponchalar bor edi. Ularni ko'rdingizmi? Nima? U haligi muskat yong'og'i daraxtidan qilinganmidi? Ha. Kattagina edimi? Ha. Atrofida kumush suv yurtilganmidi? Ha, xuddi o'zi. U qayerda bunaqasini ko'rmaganman. Yo'q, ko'rmadim. Qanaqasiga?
O'sha qurollar Persiyalikdan o'g'irlangan qurollar edi. Uni o'zi ham qayerdan olganini bilmaydi. Agar uni topganingizda biz boyib ketardik. Qurollarning narxi 30 million edi. 30 million? Millionlar? Mana o'qi. Bu yerda inglizcha yozilgan. Yaxshilab o'qi. Ularning narxi 30 milliondan ortiq. Hoy, vaqt bo'ldi. Ha, hozir, hozir. O'sha chetda telefonim ham qolib ketgandi. Ko'rmadingizmi? Hech qanaqa telefonni ko'rmadik. Yaxshi, ko'rib qolsangiz singlimga berib qo'yarsiz. Men qamoqqa ketyapman. Albatta singlimga berib qo'ying, ha? Hoy, hoy, telefon raqaming necha? Bularning narxi 60 million deyapti-ku. 15 million? Bunisi esa 35 million. Shuncha millionlar. Bu telefon kimniki o'zi? Unga qo'ng'iroq qilish kerak. Yuring, men qo'ng'iroq qilaman. O'zim u bilan gaplashaman. Yo'q, axir ko'zingiz yaxshi ko'rmaydi-ku. Ko'zingizni qarang. Bu yoqqa. O'zim qo'ng'iroq qilaman. O'zim gaplashaman. O'zim. Chaqiryapti. Hoy Raju, qayerdasan? Go'zallik salonida? Qanaqasiga? Ahmoq, go'zallik salonida nima qilyapsan? Teshakni o'zi. Bu Ranining telefonimi? Boshqa raqamni tergan bo'lsam, nega go'shakni olasan? Nega so'z eshitilmadi? Uzmedia.tv eng yangi tarjima kinolar faqat bizda. Ketdi, hozir oladi, hozir. Hozir. Qani? Raju, go'shakni ol, go'shakni ol. Raju, ol. Nima qilyapsiz? Ol deyman, Raju. Bersangiz-chi. Raju, go'shakni ol, millionlar haqida gap ketyapti, olsang-chi. Ol, Raju. Go'shakni ol, Raju, go'shakni ol, do'stim. Xudo, ish qilib go'shakni ko'tarsin-da. Go'shakni ko'tarsin, go'shakni ko'tarsin. Go'shakni ol, do'stim. Raju, go'shakni olsang-chi. Go'shakni ko'tar, Raju. Песни исполняли Химеш Решамья, Тулси Кумар, Сону Нигам, Шаан, Ракеш Упатхяй, Арья, Кунал Ганджавали, Сунитхи Чаухан. Релиз специально подготовлен для www.torrents.ru.
Hey Raju, это хит бабурау ганпата рау апте.